السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام. السلام عليكم استاذ. السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. حاضر. Allah Allah. Şey bu. Şurada. Şurada. Yok yok yok. Tamam, tuzu bataryayı kalıyor. Tamam, tuzu bataryayı kalıyor. Ziran kendi geldi mi canlı? Allah seymez. Demek ahli rahatı getirmez. Bugün Allah alese nahkup misali yok. Bir 40 dece misal var. Ama sen tahlili nakılamaz. Kendi savaliler varsa koramaz. Kendi o yönde ertege devam ettiremez. Bugün juda ko'p o'quvchilarimiz kirdi. Deyarli hammasi tasdiqladiki, e'tibor beringlar, agar kim iqtisodiyot yo'nalishi bo'lsa, e'tibor beringlarki, 2019-da qaytadan ko'rib chiqinglar savollarini, qiynalgan mavzularni. 2019-dan juda ko'p tushyapti, juda ko'p. Faqat raqamlarni o'zgartiryapti, beryapti. Agarda ham 2019-ni ko'rib yaxshi chiqqan bo'lsanglar, xudo xolasa rezultatni yaxshi ko'rsatasizlar. Ya'ni qiyin maqsad 2009 bor, 3 kun 4 kunda hamma misollarni yechib tashlasa bo'ladi. Masalan, nechta misol bor? Shunda joy bor ekan-ku. Tezroq kel, to'lib qolmasin. Texnikasi nima dedim? Texnikasi ham, matematikasi ham, fizikasi ham shundoq birga bir tushyapti, faqat raqamlar o'zgargan. DTM 2019 qarab qo'yinglar, vaqtinglar bor. Kimdir 12, kimdir 13, orada 3-4 kun vaqti bor. Hamma misolni ko'rib chiqsan. O'shanda ancha yaxshi narsalar o'rganadi. Yo'q, bitta ko'proq yechadi. Tilni bo'yna. Ingliz tilidan xabarim, ingliz tilim 2009-dan shu. Yo'q, ingliz tilidan xabarim yo'q. Ingliz tili menimcha ertadan boshlanadi. Endingdan boshlanadi. Yo'q, ingliz tili bo'ldi uje. Ingliz tili bo'ldi. Ha. Yo'q, xabarim yo'q. Men shogirdlarim hali kirmagan uchun hali undan xabarim yo'q. Lekin fizika, matematikani aniq etishim mumkin. 2019 shunday shunday tashalgan. Raqamlar o'zgartirilgan. 3-4 bo'lsa to'g'ri. Bitta narsada mana bu sertifikatlar bo'ladi-ku, mana bularni iqtisod yo'nalishida. Aha. Ana shularga qiyin tashlavermaydi, menga o'zim aytib. Yo, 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 unaqa tashlamaydi. Ularga umuman ahamiyati yo'q. Sertifikat bo'lmasa, sertifikat yo'q. Boshini ortib o'tirmaydi. Ana ustoz. Nabe. Mana bu oxirgi kunlarida test bazadan qiyin savollarni tashlab yubormaydimi bular? Yo'q, o'sha test yo'q, undan qilmaydi. Test baza tuziladi, uni kuniga qarab ajratmaydi. O'sha hal qilib olgan, bu o'tga bo'lsa, keyin hal bo'ladigan masala test tuzilgandan keyin. O'shaning uchun unaqa o'ynab ketib qolmaydi. Bitta da bo'ladi. Labi. Mana fizikadan xuddi ana sizda o'tadigan, Zoom'da o'tadigan domlar yo'qmi? Fizikani tahlil qilishda bu o'zini tushunsa. Yo, yo, tanishim yo'q, lekin qidirib ko'rasizlar. Ha, ha, mana. Boshlaymiz, demak, vaqt yo'qotmaylik. Boshlaymiz.
Assalomu alaykum ustoz, men imtihondan chiqdim. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Qanaqa bo'ldi imtihonimiz? Zo'r, zo'r. Nechta eshitdi? 20. Oxirgi raqamini aytdim. Onlayn dars boradigancha. Offlayn degan. Mohindilar romlan urg'i. Bo'l, bo'l, tan nima bo'ldi, Mahbubamidi? Nima bo'ldi? Qanaqa yetishding? Qiyinchilikda. Ha? Zo'r bo'ldi deyman. Yaxshi ishladingmi? Qo'shimiz. Mahbuba. Ovoz uzilib ketyapti, mayli, hozir bog'lansa. Hozir boshqatdan kirib shu yerda qotyapti. Demek savollar ochib qo'yaman. Demek bugun ham takrorlangan savollar bor. 2019'dan ham savollar bor. Bemalol ishlasa bo'ladi. Ya'ni shuni bilmanki, menimcha iqtisodiyotga kombinatorikadan shu narda toshi tanlab olishlar, o'rinlashtirishlar tushsa kerak. Chunki kombinatorik kunlik mavzulari o'zgaryapti-da. Bugun masalan tanga masalasi tushgan. Oldin kunlari boshqa narsalar tushyapti. Shu 4 ta 5 ta turi bor, o'shalarni yo'nalishlarga qarab bo'lganga o'xshayapti. Demak, boshlaymiz. Birinchi savolimiz. Chiqib ketdik. Mikrofonlarni o'chiraman, agar shoqim ketib qolsa. Oddiy savollardan boshlaymiz, qaraylar. Beshna moduli x antisi degan plus bor. Kimlardadir minus 3 bo'lgan. Nima? Y teng 5 na, kattaroq yozishim kerak edi, uzr. Y teng 5 na, modulda x antisi minus 3. Shu funksiyani qiymatlar sohasini so'ragan. Ba'zi birovlar sal hayajonlangan, boshqa qilgan, qiynalib qolgan. Aslida bunda qiyin masala emas. Ya'ni ma'muni eng kichkina qiymatini topish kerak edi. Modulda x ning eng kichkina qiymati 0 ga teng. Demak 5 ni 0 antisi 1 ga teng bo'lsa, 1 dan 3 cha ayirsam 2 dan 8 gacha bo'lar ekan javobi. Y teng ekan. Bas bir minut. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshi dam oldingizmi? Hali dam olish kuni turmadim. Bu adashmasam 19da xuddi shunaqa misol bor edi-yu. Bor, bor, ha. 19da bor misollar bular. Minus 2 dan cheksizlikgacha ekanda. Eshitaman. Nima, kamerani bu yoqqa surib qo'ying, ko'rmayapti bosh. Nima ko'rinmayapti? Yo'q emas. Bosh tekst ko'rinmayapti-da. Yozuv yozilgan, kamerani sal bu yoqqa chap tarafga surib qo'ying. Premium efir ko'rsatdi-da. Bo'l, bo'ladi. Rahmat. Bo'ldi, demak davom etamiz. Ozdan o'chirmasam bo'lmas sekin shoqilib ketadi. Demak, shu misolni ko'ramiz. Demak, bu oddiygina ishlab qo'yasizlar. Eng kichkina qiymati 0 bo'lsa, 5 ni 0 ga 1 ga teng, 1 dan 3 cha ayirsam minus 2 dan 8 degan javobni belgilaysizlar. İkinci savol. Mana tanga masalasi. Tanga 6 marta tashlanganda tashlanganda
4 martta. 4 martta gap. 2 martta raqam tush ehtimolida ortdi. Tanga 6 marta tashlandi deyapti. 4 martadagi 2 marta raqam tush ehtimoli necha desa? Demak, tangada o'zi bundoq tashlaganliklarda 2 xil holat yuzaga kelishi mumkin. Yo raqam yo gap tushadi. Demak, har birta takrorlangan holatni 2 ga ko'paytirsam, tanga necha marta tashlansa, demak bu 2 ning 6-sisi bo'lib qoladi. 2 marta 6 marta tashlandimi? 2 ta holatdan 6 marta sodir bo'lgan uchun 2 ning 6-sisi. Va tepasi so'rayotgan holatimiz S6-dan 4 tasi gap tushunda otdi. Demak, buni ishlaydigan bo'lsak, oddigina mana 6 faktorial taqsim 4 faktorial 5 6 qoladi. 5 bilan 6 35 2 faktorialga bo'lib olsam 15 bo'ladi. Taqsim 64. Tushunarli? Yoki 2 martasini topsanglar ham xuddi shu narsa bo'laveradi. Xo'p, keyingi savol. Bizada berganki aritmetik progressiyada 3-chi savol. Aritmetik progressiyada aritmetik progressiyani deyapti SN teng deyapti. S15 teng deyapti 540 ga. S15 teng 540 ga. 15 ta hadini yig'indisa 540 ga teng. Va A5 teng 24 bo'lsa A5 teng 24 bo'lsa bizdan so'ragan nimani? Hop, A to'g'ri so'ragan. Bo'lsa A to'g'ri nechchi deb so'ragan. Tushunarli, A to'g'ri topganligan. Bu yerda oldingina formulaga qo'yasizlar, demak, yechilish qanaq bo'ladi? Hop. S emas. 15 formulasiga qo'ysam A1 demak A1 plus A15 taqsim 2 ko'paytirib 15 teng deysizlar 540 S15 ni formulasiga qo'ydim. Tushunarli? Bu yerdan formuladan topib kelaman. Hozir arifmetikasini yozib o'tirmayman. O'zingizlar ishlab qo'yasizlar, men qanaqa ishlanishini ko'rsatib bersam bo'ladi. Sizlardan A1 plus A15 teng chiqadi nechiga? 72 ga. Imam A5 yozib olamiz. A1 plus 4 d teng bo'lar ekan nechiga? 24 ga. Bu yerdan topadigan bo'lsangizlar, topsanglar kelib chiqadi bizada. Xo'p, d emas teng bo'ladi nechiga? 4 ga. D teng 4 bo'lib chiqadi. Endi A5 dan bitta D ni ayirsam, menda A4 kelib chiqadi. Demak, 24 dan 4 ayirsam, 6 bo'lib chiqar ekanmi bu? 24 dan 4 ayirsam A3 so'ragan bo'lsa 8 ayirasizlar. Xullas, nechchini so'ragan bo'lsa topib qo'ya qolasizlar oddigina. Mana shu yerda faqat savollar o'zgargan, kimlardir 540 o'zgartirgan, kimlardir mana buni o'zgartirgan, kimlardir so'raydigan ma'lumot o'zgartirgan. Bir xil tek misolda hammaga turli raqam bilan har xil variant qilib bergan. Keyingi savol y teng deyapti. X plus 1 ning kvadrati plus 4 ning 3 ning koordinata. 3 koordinatalari. 3 ning koordinatalarini so'ragan, x 0 bilan y 0 so'ragan. X 0 emas, bu yerda ma'lumki, mana buni 0 ga intilgan qiymati. Demak, bu yerdan teng desizlar, x 0 emas, teng desizlar -1 ga y 0 emas, teng bo'ladi 4 ga. Demak, koordinatalar -1 ga 4 bo'ladi. Mana buni 0 bo'lganda minimumga erishadi, bu ham minimumga erishadi. Demak, minimum nuqtalari -4 -1 4 ekan. Oddigina ishlab qo'yasizlar, bundan qiyin narsa emas. Keyingisi 5-chisi. Hop, oddigina savol bergan. Y teng
y'den x kvadrat plus bx plus 3 dot. Dot. B'nin qanday qiymati da? B qanaqa bo'lganida dotda x 1 koordinat o'qini koordinatani 2 ta nuqtada kesib o'tadi. 2 ta nuqtada kesadi. Buning qanday nuqta? Demak, 2 ta nuqtada kesish kerak degani funksiya diskriminant 0 dan katta bo'lish kerak. Diskriminant 0 dan katta bo'lish uchun b kvadratimiz katta bo'lish kerak 12 dan. Demak, b imiz katta bo'lish kerak ekan. Xuddi shu qoidani ishlab qo'ysanglar, b kvadrat deb bergan, b kvadrat katta bo'lish kerak 12. Shuni ishlab qo'ysanglar, oddiygina chiqadi javobingiz. Savollar bo'lsa so'raysizlar, bo'lmasa bo'pti, savol so'ringan holat yo'q bo'lsa so'rasanglar davom etamiz. Savollar bormi? Yo'q, ustozlikni qayta tushuntiring. Ikkini. Ikkida tanga masalasi bor. Tanga necha marta tashalsa, tangada ikki xil holat yuzaga keladi, yo ger tushadi yoki raqam tushadi. Necha marta tashlasanglar ikkini shuningcha daraja marta hodisa ro'y berishi mumkin-da. Masalan, 2 marta tashlasam, 2 marta tashlasam, ikkini 4-tinchisi bo'ladi, ikkini 2-tinchisi 4-mi? 4 xil holat yuzaga kelishi kerak. Bizda mahrajiga ehtimolligini topish uchun maksimum holatda yozamiz, tepaga ro'y berishi mumkin bo'lgan hodisani yozamiz. Tanga 6 marta tashlansa, demak 2ni 6-tinchisi bo'ladi. 2ni 6-tinchisi 64 ga teng. Endi 6tadan 4tasi ger chiqsin deyapti. S 6dan 4 deb qo'yasizlar. Oddiygina. Masalan, raqamlar o'zgarsa, 7 marta tashlanganda 5 marta tushsin desa, 2ni 7-tinchisi S 5 7dan 5 bo'ladi. Agar domla 6 marta tashlanganda 4 marta kelib, 1 marta raqam tomon tushsin desak, yo, unaqa bo'lmaydi. 5 ta bo'lib qoladi. 6-tinchisi ham kerak. Ha, unda 5 marta ger, 1 marta raqam. Bo'ldi, S 5 dan bir. Ustoz, ashni ma'nosini yoyib yozib bera olasizmi? Nimasini? Ma'nosini, ano S 6 dan 4 da. S 6 dan 4 degan. Guruhlar hisoblatiladi. 6 faktorial taqsim 4 faktor, 2 faktorial 4 faktorial taqsim 2 ni 6-tinchisi deganida bu. Bular qisqarsa 15 taqsim 6 faktorial 4 faktorial qisqaradi, tepada 5 6 qoladi, 5 6 30 ga teng, 32 ga bo'lsa 2 faktorial 15 qoladi, past 64. Farqi yo'q, qaysi birini topsanglar ham teng chiqaveradi. Masalan, biz hozir 4 marta ger tushini topdik-ku, 2 marta raqam tushini topsanglar ham teng chiqaveradi. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Bu Bernoulli formulasidan foydalanamiz-a shunda? Shuni tushuntirib bering ustoz, Bernoulli formulasini. Ya, Bernoulli deb yodlamanglar, mana oddiygina holatni tushuntirib beraman sizlarga. Ya'ni formula qilmanglar, ya'ni yaxshi hozir kechiktirgansizlar, ya'ni bu mavzular vaqtida o'tilgan, aytmoqchi bo'lganim, vaziyatni tushuninglar, nima deyapti? Demak, tanga necha marta tashlansa, 2 ni shuningcha darajasida mahrajda bo'ladi. Shuncha holat yuzaga keladi va tepada tanlashlar soni 6tadan 3ta deyapti, 6tadan 5ta, 6tadan 2ta, 7tadan 3ta, 7tadan 4ta desa esga qo'yasizlar, bo'ladi, oddiygina muammo yo'q. Bitta savolim bor edi. Ko'rib beraman. Buni demasdan, ikkinchi usulda ham ishlasanglar bo'ladi, misol uchun mana ger, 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 raqam, raqam tushish kerak-ku, to'g'rimi? 6tadan 4tasi ger bo'lishi kerak. Mana shuni o'rinlashtirishlar soni nimaga teng bo'lasa 6 faktorial taqsim 4 faktorial taqsim 2 faktorial shundan kelib chiqadi o'zi aslida. Bular naqa deb o'tirmayapman, chalg'imanglar. Oddiy bitta holatda esinglarda qolsin, bo'ldi. Bitta mashina. 4 taqsim 6 h tangada savol bor edi-da. 4 taqsim 6 ko'paygan 2 taqsim 6 bo'lsa chiqmaydimi shu? Yo, 2 taqsim 6 qilinmaydi. YouTube'da var. Bitta holat olinadi. O'zi 4 marta ger chiqsa, 2 marta raqam chiqadi. O'shaning uchun ikkinchisini topish hojati yo'q bo'ldi. Xato bo'lib ketdi. Mana shu ikkinchi savolda 6 marta tashlanganda 4 marta tushsa tushadi, faqatda 2 marta raqam tushini aytmasin. O'shani qanaqa bo'ladi? Bir xil, bu ham shu.
Endi savol bor-da, ha, hozir berasiz. Savolni mazmuniga qaraladi. Masalan, tanga 6 marta tashlanganda 4 marta ger tushish ehtimoli bo'lsa, xuddi shuni hisoblaveradi. Kamida 4 marta tushish ehtimoli bo'lsa, 4 tali topiladi, 5 tali topiladi, 6 tali topib qo'shib qo'yiladi. Rahmat. Menda ham bir savol bor-da. Ha? Mashin bugun kirib chiqqan bo'ladi. Mana shu 6 marta tashlangan, 6 marta tashlanibdi, 5 marta kirib. Mana S 6 dan 5 deysiz. Undan keyin 1 marta tashlanganda raqam tushish ehtimolini toping degan. Farqi yo'q. Bo'ldi shu S 6 dan 1 deysiz bo'ldi. 6 dan 1 desangiz, Mamet 6 bo'ladi. 64 6 bo'lsa, mana qisqarib ketsa 3 ga 2 ga 3 3 taqsam 32 bo'lar ekan javob. Bo'ldimi? Tabii. Alo, kubchalarga ham bitta misol ko'rsata olasizmi shu kombinatorkaga? Nimaga? Kub, kub. Qanaq kub? 6 yo'q. Kubik kubi bor-ku, o'yinda. Raqamlangan kub. Kubik. Narda toshiga kerak. Ha, narda toshimi? Mana, unga ham misol tushuntirib beraman. Mana oltinchisi. Hozir bu kanalni qaramagansizlar-da, ya'ni sizlarga bitta oxirgacha to'liq qilib o'tdim. Yo'q, shartdagi darsda ko'rilgan hamma mavzu birga bir tushyapti, ya'ni savollar. Shu misollarni do'stlarga tushuntirib berganman. Darsda e'tibor berib qo'yinglar, vaqtingiz bo'lsa ko'rib qo'ysanglar. Ko'proq ma'lumotga ega bo'lasiz. Misollar qaranglar. Narda tosh tashlandi. Narda tosh tashlandi. Deydi. Savolni har xil qo'yadi. Birinchisi 3 tush ehtimoli deydi. 3 tush B deydi. 4 dan katta tush. Oradan katta tushishi yoki S deydi. Hop, to'q son tushishi. Yoki D deydi. Juft tushmasligi yoki tup tushmasligi. Tup son tushmasligi. Hop, yoki deydi. Hop. Hop, hozir bittaligida shuni ko'raylik. Hop, yoki sal chalg'ata qaranglar. 4 tushib 5 tushmasligi. Ha, mana mana shart deb savollar so'raydi. Narda toshida 6 ta son bo'ladi, 1 dan 6 gacha. Demak, bitta tashlaganimizda 6 xil holat ro'y berishi mumkin. Ya'ni maksimum holatlar 6. 3 ehtimoli necha desa, demak 3 nechta bor? Bitta bor. Bitta tashlaganimizda 1 taqsim 6 bo'ladi. Bitta 3 tush, 6 ta raqamdan bittasi 3 tushadi-da. Demak, umumiy raqamlar 6 ta. 4 dan katta son tushishi desa, demak 4 dan katta son necha bor? 5 bor, 6 bor. 2 ta son bor ekanmi? 2 ta son tushishi mumkin ekan 6 tadan. 2 ga bo'lib olasizlar, 1 taqsim 3 bo'ladi. Keyingisi 90 tushishi deydi. 90 lar nechta? 1, 3, 5, 3 ta bor ekan-a. 3 ta sondan bittasi tushishi mumkin 6 tadan. Demak 1 taqsim 2 bo'ladi. Keyingisi tup son tushmasligi. Tup sonlar nechta? Demak sanayman 2, 3, 5. 3 ta son ekan, shu 3 ta son tushmasa, nariga 3 ta son tushadi, u ham 3 taqsim 6 ekan. 3 taqsim 6 teng 1 taqsim 2 bo'ladi. Bu ham 50% ekan, 50% ekan. 4 tushib 5 tushmasligi desa, mana shu chalg'itib qo'yadi ko'pchilikni. Oddiy savol bu. O'zi 4 tushsa 5 tushmaydi aniq. Bitta tosh tashlagan, mino tashlaganlar 4 tushsa 5 tushmasligi aniq. O'shaning uchun 1 taqsim 6 bo'ladi. Tushunarlimi? Ikkita tosh tushsa, nima bo'lsa ehtimol deyilsa-chi?
Endi iki taneligini ko'ramiz. Ha, ikkita narsa toshga tashlansa. Narsa toshga tashlandi. Savollarni har xil qo'yadi. Bir xil raqam tushishi deydi. İkincisi, her xil raqam tushishi deydi. Kimdan chiqdi? Shu o'chirib qo'ysam. S deydi. Faqat juft raqamlar tushishi. Men tushishi degan so'zni yozmayman. Xuddi shuni tushunaverasizlar. Faqat juft raqam tushishi. Yoki yig'in desa. Yig'in desa. Xo'p, 7 dan katta. Xo'p, iya. Xo'p, yana nima so'rash mumkin bizdan? Xo'p, keyingisi. Ko'paytmasa 12 ga teng. Ko'paytmasa 12 ga teng. Xo'p, F deymiz. Deylik. Xo'p. Ustoz. Rabbi. Bittasi to'q. Biri toq, ikkinchisi to'q. Biri toq, ikkinchisi juft. Tushunarli. Shularni so'rayapti. Demak, bularni tushuntiraman. Ikkita narsa tosh tashlandi. Bittasi mundoq tashlasam 6ta holat, ikkinchisi mundoq tashlasam 6ta holat. Umumiy ikkalasini ko'paytirsam 36ta holat yuzaga keladi bizda. 36ta holatdan bir xil raqam tushishi deyapti. Bizda bir tushsa, bu yerda ham bir tushish kerak, ikki tushsa ikki. Bir xil raqamlar bizda bo'lsa, 6 xil bo'lishi mumkin, 1 dan 6 gacha. Demak, 6 deymiz. Demak, 1 taqsim 6 ekan. Bir xil raqam tushish ehtimoli. Yoki har xil raqam tushish ehtimoli deyapti. Demak, ma'nida har xil raqam tushish ehtimoli bo'lsa, 30 desam, 36 bo'ladi har doim ikkita tosh tashlangandan keyin. Endi har xil raqam tushish ehtimolisi birinchisi 6 xil raqam tusha oladi, ikkinchisi 5 xil raqam tusha oladi. Chunki birinchisida tushgan raqam bundan tusha olmaydi. 30 taqsim 36 bu ham teng bo'ladi 5 taqsim 6 mana. O'zi e'tibor beringlar, bir xil raqam tushish bilan har xil raqam tushish bo'l umumiy komplet umumiy kombinatsiyalarni beradi. Boshqacha holat bo'lishi mumkin emas. Faqat juft raqam tushishi deyapti. Demak, juft raqam tushishi birinchisida 1 taqsim 3 edi. İkincisi 1 taqsim 3 edi. Hisoblasam 1 taqsim 9 ekan. Faqat juft raqam tushish ehtimoli. Yig'indisi 7 dan katta son bo'lsin desa, demak, yig'indisi 7 dan katta sonlar bo'lish uchun birinchisi buni topishimiz kerak bo'ladi. Demak, pastga yozaman. Yig'indisi 7 dan katta bo'lsin. Birinchi 6 ga 2, 6 ga 3, 6 ga 4, 6 ga 5, 6 ga 6. Keyingisi 5 ga 3, 5 ga 4, 5 ga 5. Keyingisi 5 ga 5 ga 6 ni teskarisini oldim mana. Hop, keyingisi 5 ga 5, 5 ga 6. Keyingisi 4 ga 3, 4 ga 4, 4 ga 5, 4 ga 6. Keyingisi 3 ga 5, 3 ga 6. 4 ga 5 oldi. Yo, teskarisini olmadim-da. Teskarisi ham bo'lishi mumkin-da bunda. 4 ga 5 oldim, 5 ga 4 bo'lmasligi mumkin-da. Hop, keyingisi 3 ga 6 dedim. Keyingisi 2 ga 2 ga 6. 2 ga 6 bo'lsa bo'ldi. Boshqa narsa bo'la olmaydi. 1 ga 6 ham bo'la olar ekan.
birga 6 bola mini 7 bo'lib qoldi. Nechta xil holat yuzaga kelishi mumkin ekan? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ta ekan. Demak, yig'imiz 7 dan katta holatlar 15 ta ekan. 15 taqsim 36 deyman. 3 ga bo'lib olsam 5 taqsim 12 ga teng ekan. Ko'paytmas 12 ga teng bo'lgan holatlar bo'lsa, demak, buni ham yozaman. Ko'paytma 12 ga teng bo'lishi uchun 2 bilan 6, 6 bilan 2. Yoki 3 bilan 4, yoki 4 bilan 3. Boshqa holatda yuzaga kelmaydi ko'paytma 12 yu 1, 1 12. Yo'q, toshdan 12 degan toshmi? Toshning kattasi 12. 4 ta holatga kelar ekan. 4 taqsim 36 bo'lar ekan. 4 ga bo'lib olsam 1 taqsim 9 bo'ladi. Keyingisi 1 1 1 to'q, ikkinchisi juft bo'lish ehtimoli bo'ladi. Demak, birinchisini juft bo'lish ehtimoli to'q bo'lish ehtimoli 1 taqsim 3, ikkinchisini juft bo'lish ehtimoli 1 taqsim 3. Endi buni juft, buni to'q deb olganimcha 2 ga ko'paytiraman. Teskarisi, to'q juft, juft to'q bo'lish uchun demak 2 taqsim 9 ekan. Tushundinglarmi? Tanga toshi ham shunaqa ishlanadi. To'q bo'lish ehtimoli 1 taqsim 2 mi? 1 taqsim 2 mi? Ha, 1 taqsim 3 olardim, 1 taqsim 2 uzr. 1 taqsim 2 bo'ladi. 1 taqsim 2 bo'ladi. Demak, juft to'q bo'lish ehtimoli 1 juft 1 to'q bo'lish ehtimoli 1 taqsim 2 ekan. 50% ga teng ekan. Agar ikkinchisi nima qilardik? Xabaring. Nima deysiz? Eshitmadim. Ikkinchisi tub bo'lganda juft emas. O'shalardi. Tupamushdi. Tupamushdi. Tuban 1 taqsim 2. Qasim Hoca'ya bitti. Savol vardı. Tamam. Tepedeki 4 şu 5 düşmesli ihtimalini şu 2'de nerede taş taşırgenindeki topsak. Bana kıvı olaydı mı? Olaydı. Onu yan topamız. G değil mi? 4 şu. Ya 4 bir madde düşüp mü? Yok. Bana kıvı savol anıklaştırıyorduk değil mi? 4 2 madde düşüp 5 bir madde düşüp. Mana 4 2 marta tushib 5 ga tushmasligimi yo 4 raqami tushib 5 raqam umuman tushmasligimi? Shu 4 raqam tushib 5 raqam umuman tushmasligi ehtimoli bo'lsa ikkita toshdan. Ha. 4 raqami tushib 5 tushmasligi. 3 6 4 3 6. Ha. Demak, birinchisida mana holat qilamiz. Birinchisi bir, masalan ikkita toshku bizada. İkkita tosh, bittasi to'rtchisi yetadi bizaga, to'g'rimi? Demak, 1 taqsim 6. To'g'rimi? 1 taqsim 6, ikkinchisini tushadimi, tushmaydimi farqi yo'q. İkkinchisini tushmaslik ehtimoli 5 taqsim 6. To'g'rimi? 5 ga tushmaslik ehtimoli. Bu bitta holat. Endi buni 2 ga ko'paytiramiz. Nima uchun? Masalan, bu yerda hozir 4 ni tushirdik, 5 ni tushirmadik. Endi 5 ni tushirmasdan 4 ni tushiramiz bu yerda. Tushundingmi? Mana mana bu hozir 4 tushdi. Mana bu yerda 4 okey bo'ldi, 5 not okey. Ikkinchisida 2 ga ko'paytirganimizda, 2 ga ko'paytirgan, bunga qo'shamiz deylik. 2 ga ko'paytirmaydi. Keyingi safar 5 taqsim 6 ko'paytirib 1 taqsim 6, ya'ni bu yerda ha 5 not okay. 4 okay bo'ldi. Tushunarli? Ha. 5 tushmadi mana. Endi teskarisi ham bo'lishi mumkin ikkala holatda. Buni hisoblab qo'ysam, demak nechta bo'ladi? 5 taqsim 36, 5 taqsim 36, 10 taqsim 36 ga teng ekan. Agar birinchi, ikkinchi deb tartib raqamini bersa, 2 ga ko'paytirib qo'yilardimi? Ko'paytirish bo'lmaydimi? Yo'q. Masalan, birinchi 4 raqam tushib, ikkinchisida 5 tushmaslik. Ha, hozir uni ham yozamiz, chalg'itmaslik uchun. Demak, uni siz zapisga qo'ymagan ekansiz. Ya, YouTube'da bor lekin. YouTube'da qoladi. 5 taqsim 18. Tushunarli? Endi qanaqa deyapti? Hash deymiz. Birinchisi 4 tushib. Birinchisi 4 tushib. İkincisi 5 düşmesliği.
Şimdi joyini anak kıl verip attı değil mi dedi? Boyunca da joyi anak masiyle. Birincisi 5 düşüp, ikincisi 5, birincisi 4 düşüp, ikincisi 5 düşmesiyle gelse. Demek 1 taksam 6, kupaytırım 5 taksam 6. Demek umumi halet 5 taksam 36 geten yakın. Şimdi bize geçişim mümkün. Birincisi 4 düşmesin, birincisi 4, ikincisi 5 düşmesin ihtimal edilse. 5 taksım 6, 5 taksım 6, 30 taksım 36, 25 taksım 36 olaydı. İkiyle sen düşmezsin sen. Şimdi ileri. Hasan Hoca'ya bir soru var idi. İşte mi? Hem tenge 6 mertte taşlengen de dedik ki. O şahane tenge 7 mertte taşlengen de. Tur mertte gir. 3 mertte rakam tüşüşü bu se. O şahane formüle ge. S 7 tur 3 7 bulam 2 7 3 ning 7-nchi daraja 7 1 26 har doim 2 ni 7-nchi bo'ladi har doim mahrajda tangada 2 xil holatu necha marta tashlansa necha marta demak o'shani darajasi ketaveradi 10 marta tashlansa 2 ni 10-nchi bo'ladi ha demak bu misolda 4 marta kirib 2 marta raqam deganda 2 marta raqamga qarab olinmadi-da, to'g'rimi mahrad? Ha, mana shuni o'zgartiring, sizlar chalg'itmasin, mana shuni 3 deb qo'y. 3 bo'lsa, 7 martada 3 marta mana. 7 martada 3 marta desa, S 2 dan 7 bo'ladi, mana. 7 dan 3 bo'ladi. Nimaga tikka turib qolish holati hisoblanmaydi? Ha, sen gunna xotin. Ustoz savol bersam maylimi? Em gerib tushsa nima bo'ladi? Nima uchun 2 ni darajasi bo'layotgani tangani ikkita tomoni borligi uchunmi? Shunaqa. Nimaga mana biz nardani toshida 6 tomonimiz mahrajiga 6 ta tomoni bor-da uni. Ustoz, mana bitta savol. Hozir mana bu yerda tepadagi suratda S 703 qildik-ku, o'shani 704 qilsagan bo'lami? Çünkü ger bo'ladi. Bo'ladi, agar to'r marta gerib tushsin desa, to'r marta qilasiz. Bir xil teng chiqoradi, to'g'ri. 3 marta gerib 4 marta raqam tushdi deyapti-yu. Xolasi 3 olamiz, xolasi 4 olamiz, bir xil raqam, bir xil qiymat chiqoradi. Ha. Rahmat. Savol so'ray bersam maylimi? Aha. Bu. 6-nchi nesini tushuntirib qo'ying. Bir marta 6-nchi nesini? Qaysi birini? Mana nima? Mana 6-nchi nesini. Ha, shu. Aha. 4 tushib 5 tushmasligida tangi bir marta tashlanganda aniq bitta son tushsa ikkinchisi aniq tushmaydi. Ya'ni 4 tushsa 5 tushmasligi aniq. Demak 4 tushish ehtimolini topib qo'yas bo'ldi. Bu faqat chalg'ituvchi bo'lmasin deb beryapman sizlarga. Domla 7 ni aynisini tushib oling. 7 ni raqam tushdi. Nechta bir xil raqam bo'lishi mumkin? 10. Nechta bir xil raqam tushishi mumkin? 6 ta, to'g'rimi? 6 ta. Ha, bo'ldi, 6 tadan 36 ta. Ikkita tosh tashlansa, 6 ta tomoni bo'lganicha, 2 marta tashlanganicha 6 ni kvadrati. 3 marta tashlansa 6 ni kubi bo'ladi. Mahraja. Savolim bor edi. Shu 7 ni hisida birinchisi tushib, ikkinchisi tushmasligi deyilgan-ku? Aha. O'shanda birinchisiga 36 qo'ydik, ikkinchisiga 6 qo'yilmaydimi? Chunki o'zi 6 tasi ketdi-ku, 6 tadan bittasi. Ikkita tosh deb o'tdi, Bobo Murod. Toshimiz ikkitasi, birinchisi ketgani ketdi-manda. Ha, birinchi toshimiz 4 tushdi, ikkinchi toshimiz 5 tushmasligi bo'ldi. Birinchi toshga alohida shart beraman, ikkinchi toshga alohida shart beraman. Tushunarli. Shu kamerani sal pastroq qiling. Birinchi savolni ham tushuntirib oling Hasan hojaga. Keyin sizlarga boshqacha savol berish mumkin. Narda toshi bir bitta tashaldi, 2 yoki 3 tush ehtimoli necha desa, nima qana qilasizlar? Bir taqsim 6 bo'ladi. Ha, 2 yoki 3 tush. Ha, 2 yoki 3. Bir taqsim 3 bo'ladimi? 2 taqsim 6 bo'ladi, bir taqsim 3 bo'ladi. Ha. Yoki mana bunaqa sal boshqacha narda tosh tashaldi. Narda tushgan son 2 ga yoki 3 ga bo'lgan son bo'lish ehtimoli desa. 1 taqsim 6.
2 va 3 ga bo'linar ekan so'rab olamiz da. 4 taqsim 6. 2 bo'lishi mumkin, 4 bo'lishi mumkin, 6. 4 taqsim 6 ekan. 4 taqsim 6 bo'ladi. Keyingi misollarda. Ishlayapti, tushuntiraver. Keyingi misol bo'lsamizmi? Iltimos. Birinchisini tushuntiraman, Hasan Xo'jayki, birinchisini, birinchi misol. Ma'mida eng kichkina qiymati nimaga teng modelda ikkisi? 0, 0 ga. 0, 5 0-inchisi nimaga teng? 1. 1, 1 dan o'tchaversan eng kichkina qiymati keladi. Voy, testga kirganlar olib chiqdi, ikkini, ikkinchisi -3 da. O'sha Ha, bo'ldi, bir xil bo'ladi, ma'mida ahamiyati yo'q. 500 bo'lsa ham xuddi shu bo'laveradi. Shu bo'ladi. Agar model bo'lmasa-chi? Model bo'lmasa, 3 -3 dan cheksizgacha bo'ladi, -3 ga yetib olmaydi faqat. Chunki musbat sonni istalgan darajasi 0 ga intiladi, 0 dan o'tib keta olmaydi pastga. Chunki grafikini ko'rgan bo'lsangiz, minus bo'lib qola olmaydi-da musbat sonni har qanaqa darajasi minus bo'la olmaydi. O'shaning uchun buni 0 ga intiladi deymiz, 0 ga teng bo'la olmaydi. 0 ga teng bo'la olmaydi. 0 dan o'tchaversam 3 dan -3 dan cheksizgacha bo'ladi, lekin -3 kirmaydi. Hasan Xo'ja aka, albatta. 5-chi savolni tushuntiravering iltimos. Bu oddiy savol bergan, mana funksiya bergan, b ning qanday qiymatida koordinatani 2 nuqtada kesib o'tadi degan. Diskriminantni kesib o'tishi uchun 2 nuqtada diskriminant 0 dan katta bo'lishi kerak. Diskriminant 0 dan katta degani b kvadrat -12 katta 0, b kvadrat katta 12. Shartini oxiri shu ham b javoblarga b kvadrat katta shunaqa qo'ygan. Ha, shunaqa shart qo'ygan. B kvadrat katta 12, b kvadrat kichkina 12, b kvadrat katta 9, nimadirlar degan shart qo'ygan. Ustoz, nima? Ustoz. Keyin mana masallarda xuddi mana narda toshiga doir masala ko'p keladi-da, to'g'rimi? Keyin mana merganlik haqida masallar kelishi mumkin-da, merganga doir. Ular ham xuddi shunarda o'xshash bilanmi? Yo, merganni alohida YouTube'ga qaranglar, YouTube'da kanalda matematika kanali bor, YouTube'da hozir bizdan ketayotgan darsimizda vaqtingizlar bo'lgani kiringlar, ovchi masalalarida men dars qilganman, 3ta 4ta qilib, 3ta 4ta deman, 2ta 3ta dars bor, o'sha yerdan bemalol ko'rsanglar, har xil vaziyatlar ko'rsatilgan, o'zingizlar kerak bo'lgan ma'lumotni olasizlar, xudo xolasa. Bu videolarni kanalga tashlasa bo'lmaydimi? Bo'ladi, faqat unga vaqtim bo'lmayapti, hozir ulgurmayman. YouTube da ham bemalol ko'rsanglar bo'ladi, YouTube dan skechat qo'ysanglar ham bo'ladi-yu, hozir texnika rivojlangan. Men hozir faqat buni skechat qilishim uchun, Vaqtdan tuzan. Vaqtim ulgurmaydi. Mana masalan, hozir men sizlarga ertangi grafikimni aytib beray. Ertaga ertalab 7 da chiqib ketaman. 7 da 8 da bitta joyga borishim kerak. 10 dan 11 da chiqaman. 11 da darsim boshlanadi. 11 dan 7 gacha dars o'taman. 7:30 gacha hatto. Keyin uyga kelaman, 8:30 bo'ladi. 9 da darsimni boshlayman. Hozir 1:30, 2 da uxlayman. Ertalab 6 da. Xuddi shunaqa grafikda yuraman bir haftadan beri. Miya o'chib qolgan, ko'zim qizarib ketgan, oyoq xullas nima deydi, organizm bilan kurashyapmiz hozir. Hozircha men uxlayman, bir haftadan keyin. Bilmayman, bola mana ozgina qoldi, 3 kun qolsa bo'lsa, amallar xudo xolasa tugatib olamiz, nasib qilsa 3 kun qolsa. Hasan hoja aka, offline darslar tekin bo'yaptimi? Tekin, ha. Men bu narda toshni ham 6 marta tashlab, masalan, 3-2 marta tushish ehtimoli deyish mumkinmi? Mumkin, ha. 2 6 ni 6-inchisi bo'ladi mahrajda. S 6 dan 2 bo'ladi, keyin. 100 olsa ham kerak. Menda savol bor edi. Hop, keyingi savolga o'taylik. Savollarni oxirga qo'yinglar, Hop, keyingisini ko'ramiz. Keyingi misolimiz matnli masala bergan. Ketyapti bizda 7-savol.
8 bu. 8-inchisi. Mis va qo'rg'oshinda umumiy og'irligi 18 kg. Mis plus rux deylik. Teng 18 kg. Hop, aytdikki, mis 30% ga teng deyapti. Qotishmada bu 70% ga teng deyapti. Bizga deyapti, qancha mis qo'shilsa qo'shilsa 40% bo'ladi dot. Misning tarkibi 40% bo'ladi dot. Demak, mana bu masalada oldimizdan umumiy masadan 30% ni topib olishimiz kerak. Demak, 18% desam endi bunaqa topish o'zi xato-ku. Bittada topishinglar kerak. X teng 30% desalar X teng bo'ladi. Shunda 18 bo'lsa 1.8 5.4 bo'ladi. 5.4 kg chiqar ekan. Endi bizda proporsiya qanaqa ko'rinishda turgan ekan? 5.4 ga 18 kg turgan ekan. 18 kg 5.4 mis ekan. Ana endi bunga qancha mis qo'shsak, mis qo'shsak, misni tarkibi ham o'zgaradi. Umumiy massani ham miqdori o'zgaradi va bu teng bo'ladi 40% ga deyapti. 40 taqsim 100 ga bo'lish kerak. Buni qisqartirsam 2 taqsim 5 bo'lib qoladi. Hop, 2 taqsim 5. Ana endi buni proporsiyani ishlaydigan bo'lsam 5 ni bunga ko'paytirsam 27 plus 5x teng 36 plus 2x bo'lib qoladi. Bu yerda x'imiz teng ekan. Hop, bu botga 3x 9 bo'ladi. X'imiz teng ekan 3 kg mis qo'shsak, demak bizda mis tarkibi 40% ga aylanar ekan. Tushunarli? Hop, keyingi savol. Oddiygina mana geometriya bergan. Bilmayman, nimaga bolalar qiynalib qolgan. Grafikini bergan, parallelogram. Mana kesib o'tgan diagonali va momentdan teng uchga bo'lgan. Mana bunaqa ekan. Bunda teng uchga bo'lingan momentda. Mana bunda bo'lgan mana. Bizdan so'raganki, qaranglar, momentda teng uchga bo'lingan bo'ldi. Bo't bilan momentni uzunligi teng, bu yo bilan bu yo teng degan. Hop, endi e'tibor beringlarki, momentni yuzasini 8 ga teng degan. Bo'tni yuzasi 8 ga teng bo'lsa, endi qaranglar, mana uchburchaklarni aytishim uchun harflab oling. A, B, C, D, Y deyman, moment F deyman. Moment K deyman, bu yoni L deyman. Qaranglar. Mana A, B, L uchburchak. A, B, L uchburchak. Mana buni e'tibor bersanglar, e'tibor bersanglar. Mana teng 2 ga bo'libdimi? Moment teng 2 ga bo'libdi. Momentlar teng. Bu ham teng. Uzunligi teng. Tushunarli? Bo't bilan bo't teng bo'lgandan keyin Fales teoremasidan foydalansanglar, mana bunga parallel, bo't bunga parallel bo'lgandan keyin bo't ham bir-biriga teng bo'lib qoladi. Bo't bo'tga teng bo'lib qoladi. Chunki bu ikkalasi bir-biriga parallel bo'ladi va Mamet teng 2 ga bo'lgani uchun bo't ham teng 2 ga bo'ladi. Fales teoremasidan S bo'lsa bu 3S bo'lish kerakmidi? Yoki yuzalar nisbati 2 ga 1 bo'lsa 4 ga 3 marta katta bo'lish kerak bo'timiz. Demak, bo't 24 ga teng bo'lar ekan. Hech qanaqa yozuv chizuvsiz ishlayapman. Ana endi bizda Mamet bilan bo't teng bo'lsa, bo't ham 8 ga teng bo'ladi. Endi e'tibor beringlarki, e'tibor beringlar. Mamet teng 3 ga bo'linadi. Sababi bu bunga parallel bo'lgandan keyin mamma bunga teng bo'lsa, bu ham bunga teng bo'ladi. E'tibor beringlarki, mamma A, B, D uchburchakda mamma A, L keskan. 2 ga 1 nisbatda bo'lgani uchun
24'ni 8'ga qo'shaman. 32mi? Bu 100 ham 32 2 hissada turgan bo'lsa, bir hissamiz buni yarmida turgan bo'ladi. Demak, bunimiz teng bo'ladi 16 ga. Tushunarli? Ma'muniyimiz ham 24 ga, bunimiz ham 16 ga teng bo'ladi. Demak, bizlardan nimani so'ragan bo'lsa, shuni topib qo'yasizlar. Bizdan so'ragan narsasi, demak, umumiy uchburchakning yuzini so'raganmi, yarmini so'raganmi, buni so'raganmi, qidirib topib qo'yasizlar. Oddiygina ishlaysizlar. Hop, keyingisi yana uchburchak bergan 10-chi misol. Oddiygina misol, chizmasdan ishlaydigan misollar bergan. Uchburchak bergan bundoq. Mamet bundoq tortgan. Beryaptiki, Mamet 12 ga teng. Hamet 50 gradus. Hamet ham 50 gradus bergan. Va Hametni 3 bergan, Botni 6 bergan. Tushunarli? 3 6 bo'lsa, Hamet x nechiga teng deb so'rayapti. Demak, Hamet 50 gradus 50 gradus bo'lsa, Hamet Botniga paralel bo'lgan uchun Bot Botga paralel, men kichkina uchburchak bilan katta uchburchak teng hisoblanadi. Endi katta uchburchakning tomoni nimaga teng ekan? 9 taqsim 3 9 taqsim 3 3 marta katta ekanmi 12 bundan 3 marta katta bo'lsa bu teng bo'ladi to'r. Oddiygina ishlab qo'yasizlar bular. Bundan qiyin misollar yo'q. 11-chisi. Hop, bizda sinus 38. Sinus 38. Plus kosinus 38. Tanginus 26. Minus 2'ni hisoblang degan. Demak, qaranglar. Buni qanaqa ishlaymiz? Oddiygina ishlab qo'yamiz. Xo'p, birinchi qiladigan ishim. Xo'sh. Mamana kosinus 52 ga tengmi bu? Kosinus 52 gradus deyman. Sinus 38 kosinus 52 gradusga teng. Teng deyman. Mama nimaga teng? Sinus 52 sinus 52 gradusmi? Sinus 52 gradus mana. Sinus 52 gradus ko'paytiruv tanginus 26 gradus minus 2. Mana sinus 50 kosinus 52 gradus turaveradi bu yerda. Kosinus 52 gradusni maydalaydigan bo'lsam, ikkili maydalaydigan bo'lsam, hop bu nimaga teng? 1 minus 2 sinus kvadrat 26 gradusga teng, to'g'rimi? Yarim burchakka qo'yadigan bo'lsam, ikkilangan burchakka. Plus deyman. Sinus ikkilanganiga qo'ysam, 2 sinus nimaga teng? 26 gradus kosinus 26 gradus ko'paytirib tanginus maydalasam, sinus 26 taqsim kosinus 26 minus 2 ga teng. Ana endi kosinus 26 ni qisqartirsam, sinus kvadrat 26 yo'q ketadi-da 1 minus 2 teng bo'larkan minus 1 ga qiymati. Tushundinglarmi? Oddiygina ishlab qo'yasizlar. Demak, savolinglar bo'lsa so'ranglar, bo'lmasa davom etamiz. Eshitaman. Assalomu alaykum ustoz. Formulasini bitta yozib qo'yasizmi? Qaysini? Buni tushuntirib yuboring. 10'da mı? 10'da mı? Ha, 13'ün türü alayım. 9'da formu. 93 burçayı bak kalanı. Ben burçayları denk o. Hop. Burçayı denk mi? Burçayı denk bu genden ki. Umumi burçayı denk bu genden ki. Mama burçayı denk bu genden. Mama kiçkine 3 burçayı bulan. Kottu 3 burçayı 93 bak kalanı. Söz ki 9'da boşka yiyen bor. O'xshash bo'lgandan keyin, o'xshash bo'lgandan keyin katta uchburchakning kichkina uchburchagiga nisbatan mana 9 ni 3 ga nisbatan 12 ni x ga nisbatiga teng, o'sha yerdan to'g'rilik kelib chiqadi. Birinchi darajaga qo'yib yuborgan buni. Parallelogramda 16 ni qanday topdingiz? Ustoz bitta ishini oddiyli bor 9 ni. Hop, qaranglar. Masalan, mana 8 ga teng-ku, hozir aytdim, keyin aytasiz. Masalan, mana 24 tushundingiz-a qanaqa topganimni? Ha, buni tushundim. Ha, men endi mana bu uchburchakda 2 ga mana kesib o'tdi deyman. Mana uchburchak A, B, D ni
Mama A L kesiyor. 2'ye 1 nisbatda kesiyordu. 2'ye 1 nisbatda, doğru mu? Demek mama 2'ye 1 nisbatda yuzamız neçe bu? 32 mi? 2'ye 2x'imiz yuzamız 32'ye teng bolsa mama 16'ga teng bo'ladi, shuni yarmiga. Evet. Qaysi ikkinchisini oson so'la? Hozir bitta agar A C diagonal to'rtsaga agar o'zi keyin A B C nima bo'ladi? Mediana bo'ladi-ku, C 3dan tushgan, C E mediana bo'ladi-ku. Mediana 3dan nima qilganga 2 1 nisbatga bo'linadi-ku. Keyin ana shu 8 bo'lsa agar yuqorisiga o'shani 2 barobar 16 bo'lishi aniq. Keyin bu yoqdagi uchburchak ham A C A Y C uchburchak ham 16 yuzasi 16 bo'lishi aniq. Keyin o'shandan ochib chiqadi. En oldu son yolu. A'dan K'ye bir de çizik tortsa 8 8 bu kaladı. 2 metreden 8 ayırsa 16 bu kaladı. Bayağı 32 2 kopatırladı. 100 faiz verdi. En usulü ko. Mesela bir şeyler usulü ko. Ben şuna usulü 10 son gün işler koya kaldım. 8 24 2'ye 1 16 koya kaldım. Öyle artıkça çizularsa. Assalomu alaykum. Examinga kirib chiqdimda, o'sha yerda 8 o'rniga 6 edi, o'shanda qanaqa bo'ladi? 6 bo'lsa 18 bo'ladi. 6 ga 18, 24 bo'lsa 12 bo'ladi. Bo'ldi, rahmat. Bizga hozir 3 1 nisbatligi berilgan-a, Hasan hoja aka. Qaysini 3 1ligi? Hozir bu 3 marta katta deb olyapsiz, 24 8. Teng 3 ga bo'linishini o'zim topib oldim. Lekin DTM 2019 o'zi, xuddi o'zi mana shu savol bo'ldi. Ha, shu savoldan chiqgan davomanku, yechgan raqamlari bilan o'xshash. Assalomu alaykum, ustoz. 12-savol. Ustoz, qartam. Tepadan yozing, pastga ko'rmaydi. Ustoz, S2S 3S ekanda, to'g'rimi? Ha, shuna. S2S, S3S 2S. 24. Hop, keyingisi. Hop. S tola sırtı, silindir tola sırtı. Açıp koyayım. Keyin gelsin. Devam etmemiz. Silindir S tola tengeken. 192 pi'ye. 192 pi'ye teng. Bo'lsa dotdi. Maksimum hajmini so'rayapti va max nimaga teng bo'ladi? Eng katta hajmini so'rayapti. Demak, S to'lov uchun bizda formula nima edi? 2 pi r kvadrat plus 2 pi r h. Tushunarli? Mana shu narsa teng ekan 192 pi ga. Ana endi bu yerdan pi ni o'chirib tashlasam mana shu narsa teng bo'lib qolar ekan. Endi silindr to'la maksimum hajmga ega bo'lishi uchun uni o'q kesimi kvadratdan iborat bo'lishi kerak. Mana h 2r. Agar qachonki 2r emas teng h bo'lsa v maksimum bo'ladi bizda, ya'ni kvadratdan iborat bo'lishi kerak. H o'rniga 2r qo'yib yuborsam, h o'rniga demak 2r kvadrat 2r qo'shib yuborsam bu yerda nima bo'ladi? Plus deyman. 2r o'rniga qo'yib yuborsam 2r kvadrat mı? Hozir bir minut. R'ga ko'paytirsam 2r 4r kvadrat teng ekan 192 ga. Bu yerdan 6r kvadrat 6 ga bo'lib olsam 32 bo'ladi. R emas teng ekan. Bu yerdan r teng ekan 4 ildizasida 2 ga. 4 ildizasida 2. Endi r shunga teng bo'lsa h teng bo'ladi. 2 ga ko'paytirsam 8 ildizasida 2 ga. V hajm teng bo'ladi. Pi r kvadrat. R kvadratimiz 32. Pi ko'paytiruv 8 ildizasida 2 ga. Shu narsa bizga maksimum hajmni beradi. Xo'p, keyingi savolimiz oddiygina integral bergan 13-savol. X ni 6-tisi, X ni 5-tisi minus 1 ln x dx dot.
Çünkü nisbeten integrallengin dağıttı. Bunu maydalaşmamız gerek. U da var ve de u bölüklesem. Demek u tengliyemem. Ln x. D u yemez tengliyemem. Bir taksım x. D v tengliyemem. D v tengliyemem. X'de 5'incisi minus 1. V yemez tengliyemem. X'de 6'ncisi taksım 6. Minus x. Bana. Maydala oldu. U da V ve D U kub. Maydala olsam. Şimdi ne çıkardı bende? Hani yine formülüge koyup işleyin yapmasam. Dengeyim. U kub aytırı V. Demek X 6. X 6 taksım 6 minus X. Kub aytırı ln X. U kub aytırı V minus V da U. X 6'ncisi taksım 6 minus X'ni. Ko'paytiraman d u ga 1 taqsim x. Ana endi buni ishlaydigan bo'lsam, bu oddiygina chiqadi. Teng deyman. X 6 taqsim 6 minus x ln x deyman. Men 1 taqsim x ni ko'paytirsam, bu x 5-inchisi bo'lib qoladi. X 5-inchisi hop, x 5-inchisi bo'lsa, undan x 6-inchisi chiqadi. X'ni 6'ncisi 6 pastga tushib qo'ygan. X'ni 6'ncisi. Mana buni qisqartirib olsam minus x bo'ladi. Tushunarli? Ondagini ishlab qo'ysanglar javobingizlar kelib chiqadi. Tushundinglar? Undan qiyin narsa yo'q. Keyingisi 14'ncisi. Hop, keyingi savol. Hozir 1 minut, hozir 1 minut.
Tamam, devam etmemiz. Keyin misalımız. Toplam bergan. Venn diagrammasiga tushadigan. Toplam ne topdiki? 100 ta sayyoh bor ekan. Bizda aytdiki, ingliz tilini biladiganlar 53 ta. İngiliz tilini biladiganlar 53 ta. Fransuz tilini biladiganlar 60 ta. Fransuz tilini biladiganlar 60 ta. Bizga 2 ta tilni, ikkalasini biladiganlar 17 ta ekan. Nechta odam til bilmaydi deyapti. Demak, oddigina Venn diagrammasini chizasizlar. Mana sayyohlarni Venn diagrammasiga qo'ydim. Qaranglar, qanaqa yechiladi. Mana ingliz tili deyman. Mana fransuz tili deyman. X, Y, Z, T deyman. Hop, ingliz tilini biladiganlar mana doira X plus Y. Y teng 60 ekan, 53 ekan ingliz tilini biladiganlar. Y plus Z 60 ta ekan. Va Z ham 2 ta tilni biladigan, 2 ta tilni biladigan bu Y teng ekan 17 ta bo'lsa, T ni so'rayapti. Va mana bu yerda 17 ni qo'ysanglar X teng bo'ladi 38. Y teng bo'ladi 17 ni topsanglar 43. Buni hisoblaydigan bo'lsanglar 36 bo'ladi. Mana bu 36 bo'lsa, 96 bo'lsa, T teng ekan. 4 tasi umuman til bilmas ekan. 2 ta tilni bilmaydiganlar ekan. Keyingisi 15. Ha, bizdan nima so'ragan? Oddigina funksiya, fx funksiya teng deyapti. 4 taqsim x bo'lsa deyapti. Bizdan so'rayaptiki f x plus 2 plus f 2 ni so'rayapti. Masalan oddigina topib qo'yasizlar x o'rniga f x plus 2 ni topaman desanglar 4 taqsim x plus 2 deyman va plus deyman 2 ni qo'ysam 2 paydo bo'lib qoladi. X o'rniga 2 ni qo'ysam 2 bo'ladi. Buni hisoblasam 2x plus 4 plus 8 taqsim x plus 2 bo'lar ekan. Savollar bo'lsa so'raysizlar, bo'lmasa keyingi misollarda davom etamiz. Savollar bormi? Ustoz, mana shu 13-chi misolga qaraysizmi bir? Ha. Shunda nima qilib ketganingizni aytyoring ikkinchi qavsga. Bo'laklash integrali yo. Bo'laklab. Bo'laklab integrallash bilasanmi Asadbek? Aha. U va minus u d u d u v d v bir qilib aniqlab oldim. Endi birinchisi u ko'paytiruv v bo'ladi. Ayru v ko'paytiruv d u. Ko'paytiruv oddiy noma'lumlar olib qoladi, shundan chiqadi bular. Rahmat. Ustoz, xatodor. Integral otganda xatolik ketmagan mi ustoz? Bitta xatolik ketmaganmi ikkinchisiga? Ikkinchisiga xatolik ketmagan. 36 bo'lmaydimi? X 6 taqsim 36 bo'ladi-ku. X ni 6 o'zi mana. Mana 1 taqsim 6 bor-ku. X 5 bo'lib qoladi-ku, bu to'g'rimi? 36 bo'ladi. 6 yozib ketdimmi? X taqsim 36 bo'ladimi? Shu plus 2 bo'lmaydimi? Ha, yo'q, yo'q, uzr, men tashlab ketdim. X taqsim 36 bo'ladimi? Yo, yo'q, chiqdi. Plus x bilan. Plus x bilan. Uka, men bu 15 ni boshqatdan tushuntirib o'ray. 15 oddigina funksiya bergan, men buni topgan deyapti. X o'rniga x plus 2 ni qo'yamiz. Keyin 2 x o'rniga 2 ni qo'ysam 4 taqsim 2 2. Men shuni qo'shib qo'ygan degan, mana oddigina narsa, bu yerda qiyin narsa yo'q. Nazar ko'p tushibdi, shu sonlar boshqacha. Ha, oddiy narsa, oddiy funksiyani boshqacha ko'rinishda ifodalash. 8 ni ham tushuntira olasiz. Ana bu 14 ga t ni qanday qilib topib olasiz? Qaysini?
4 çıkan mana x lengri diğinde sana 100 verir. Ana x lengri betlerini top aldım. X teng 60 u 36. Mehmet'a y 17 olsa x teng 36. Ab y teng 17 olsa z temiz teng. Top aldım. X y z'lerini kossam 96 çıktı. 96'dan 100 ayırıp da yaşasam 4 da stil bulmaz ekan. Ben y'de z teng 43 bo'ladi. Ha, y yaz koydum z maç mana. Endi j e'tibor bermanglar, bu z mana. Hop, keyingisi qaysi 8 dizilami? 18. Ha, mismlar ruhi umumiy yig'indisi qotishmada 18 kg ekan. Misli qotishmadagi ulushi 30% ekan, ruh 70% ekan. Endi shu qotishmaga qancha mis qo'shsak, misli tarkibi 40% bo'ladi deyapti. Demek ben birinci kotuşmada kaç mis varlığını top aldım. Yani 18-30%'ını toptum. 30% 5.14 kilo iken. Demek nisbat kanak duruptu. Demek 5.14 mis. Umumi kotuşma bu. Hani şimdi içine kotuşmanın içine ben mis taşısam. Kotuşmanın massası hem uzgaradı. Misli hem massası uzgaradı. Yani uzgarda ikkalasiga bir xil miqdordan qo'shiladi. Çünkü taşıyan hamma moddamiz mis. Misga misli qo'shdim, massaga misli qo'shdim. Shuni 40% ga tengladim. 40% 40 taqsim 100 degani, buni qisqartirib olsam 2 taqsim 5. Proporsiya qildim, x teng ekan 3 kilo. Ha, shu mana shu yerda falos yaramasdan birini. Domla qarang. Eshitaman. Domla mana bu yerda UV minusdan VDU degansiz-ku, nechinchi misol? 13-mi? Ana shu yerda integralda qiymat bergan bo'lsa, y taqsim 4 1 taqsim 4 dan y taqsim 4 gacha. O'shanda UV ga ham y taqsim 4 dan 1 taqsim 4 gacha qilib qiymat berish kerak? Berilmaydi. Yo'q, berilmaydi. Faqat maminga beriladi. U shundan chiqib ketadi integraldan tashqariga. Qiymatsiz. Yo, shundan chiq. Yo, endi javoblarida u shunda x ligi qolmaydi-ku baribir. Oxirida qo'yiladi, oxirida qo'yiladi. Qo'yiladi ularga ham qiymat. Boshlang'ich sinfdan keyin qo'yib hisoblaysiz. 1 dan 0 gacha degan bo'lsa, masalan, 1 dan 0 gacha bo'lsa, 1 ni qo'yamiz, 0 ni qo'yib hisoblab qo'yamiz oxiri. Ustoz, 11-da kosin 52 gradusni 1 minus 2 sin kvadrat alfa Mana shuni tushuntirib yuboring-da shu. Mana sinus 38 gradus, kosinus 52 gradusga tengmi? Ha, unisini tushundim-da. Hop, endi qarang. Kosinus 2 alfa formula bor edi. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa, to'g'rimi? Ya'ni kosinus kvadrat kosinus kvadrat 26 minus sinus kvadrat 26, to'g'rimi? Aha. Endi kosinus kvadrat 26 ni 1 minus sinus kvadrat 26 desam bo'ladimi? Ha, shundan kelib chiqqan. Ha, o'zi kosinus 2 alfa ning 2 xil formulasi bor, esingizda qolsin. 3 xil formulasi bor. Kosinus 2 alfa teng bo'ladi har doim kosinus kvadrat alfa min alfa sqot ketdi. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa yoki 2 kosinus kvadrat alfa minus 1 yoki 1 minus 2 sinus kvadrat alfa. Tasavvur bo'ldi. Aha. Shu yerda professorlar masalan qo'y, iltimos aka. 14-chi savol bor-ku. 14-chi gapiringlar-da. 14-chi gapiringlar. To'g'ri so'rash qoldi. 14-chi tushuntiring, keyin bular tugasa sizlarga 52 o'rniga 50 bo'lsa. Nima bo'lsa? 17 ning o'rniga 18 bo'lsa. 53 o'rniga 50 bo'lsa-da, 17 ning o'rniga 14 da. 53 o'rniga 50 bo'lsa, ha. 17 ning o'rniga 18 bo'lsa, ha. O'shanda qanaqa bo'ladi? Ha, ma'lum. 8 ta. Yo, Mamet nima bo'ladi? Ma'lumni berganmi? Fransuzni? Ha, bergan, bergan. Nechta u? 60 ta. Ha, bu 60. Mana o'rtada bilingan nechta? O'sha 18 ta. Ha, 18 bo'lsa, mana bu nechta bergan buni? 50 ta. Ha.
50'de. 18'dan ayırtlaşırsam 40, 32 oladım. 32'ye 60 koşamam. 92 bola 8'de til bilmeyen çıkardı. Adı yine misal olur. Ustaz? Rahman. Keyin mana 15-chi misolda bitta shunga o'xshash misol tushdi. Bugun yozib olasizmi? Ha. Yozingda f at f barobar. Ha. 2x plus 1 yo o'sha qovusning ichida 2x plus 1. Ana shuning ichida 2x plus 1. Ha. 2x plus 1 teng x ning 4-chisi x'ni 4'tansa minusdan 4 x'ni kvadratı minus 2 x. Ana şu funksiya berilgan f at f shtrix 3'ni toping deyapti. Hosila f shtrix hosila olib 3'ni qo'ying deyapti-da. Ikkala tomondan ham hosila olasiz. Ha, birinchi f'ni topish kerak-da. Yemoraka funksiya bitta o'sla olsa chiqadi-ku. Keyin hosila olib o'sha chiqqan javobni x o'rniga qo'yish kerak. Ha, ha, shunday. Yo'q, bu yerdan x topish shart emas, f at x ni. Murakka funksiya bitta o'sla olamiz, tamam? F at ichkaridan ham o'sla olsak 2 f at x bo'ladi, u yoqdan ham o'sla olamiz, 2 ga bo'lib yuboramiz f at x keladi. Ha, to'g'ri, to'g'ri, mana shu gap to'g'ri. Birinchi x topiladi, f x topiladi. Shart emas, murakka funksiya bitta o'sla olamiz, tamam? Shunda bu tomondan hosila olish kerak, 2 x plus 3 ga teng. Iltimos, ey. Bunday ishlasin, ey. Bu yerda doim o'zi tushuntiradi. Bir minut qaranglar. Nima? Yo, o'zi atingdan jim turaman. Fikrlar qilmaqligi yaxshi-da. Ba'zan menga bu 18-yillik-ku. Xorazm ilm ziyoda mana shunaqa test. Bu qiyin, qiyin narsa emas. Buni 2-3 so'roq bor. Xohlasa, masalan, fx ni topib, fx ni topib, x o'rniga 3 qo'ysa bo'ladi. Yoki murakkab funksiyadan hosil olib turib, o'sha hosillarga keyin 3 qo'ysa ham chiqadi. Siz Laver. Ana shu 2x plus 1 ni t deb olib, keyin x ni topib olib o'rnakni ketirib qo'ysa ham bo'ladimi? Eng aktual solusiya hozir. Nima deydi? Bolalarga o'rgatiladigan adashtirmaydigan narsa. Buni t deb belgilab, botga qo'yib oladi, keyin oxirida uni 3 qo'yib qo'ysa ham chiqadi. Agar hosilasi emas, prosta tak f 3 so'ragan bo'lsa, men buni 3 ga teng deymiz. Keyin o'sha 3 ga teng bo'ladigan x qiymatini botga qo'yib yuborsa, f uchan kelib chiqadi. Hosil olib 3 ni qo'ying deganda. Xullas, bunaqa misollar ko'p oldindan ishlangan, alohida qiynaydigan narsasi yo'q sizlarga. Ustoz, ertaga birinchi smenada o'quvchilaringiz bormi? Ertaga birinchi smenada bitta o'quvchi bor. Iloji bo'lsa o'sha misollarni hali har kuni birinchi smenada soat 12 yarimda birlarga qilib tashlayapsiz. Oshna qilib tashab qo'yasiz. Rahmat siz. Birinchi smenada 4. Birinchi ikkinchi smenada o'xshash tushyapti savollar. Y da to. Xo'p, keyingisi. Sanojiga buni tushgan testdan blok qilmadingizmi hali? Ulgurmadim, ulgurmadim. Qilmoqchiman, lekin ulgurmadim. Qilaman deganda o'sha foydasi ham bo'lmasa kerak. Uje vaqtdan tugadi. Qolgan bo'lsa 3 kun qoldimi? Bugun 8, 9, 10, 11, 12. 3 kun qoldi. Yaxshi bo'lar qilsangiz ustozlaring. Bitta test tuzish niyatim bor. Mana o'quvchilar ham kamayib qoldi. Hozir qolgan bo'lsa 20 tacha qoldi. 20 ta, 22 ta bola qoldi. Qolganini topshirib bo'ldi. Endi ular 50 ta, 60 ta bo'yotdi. Kamayishdi, yaxshi. Endi vaqt bo'lsa, ertaga bir o'tirganda 1 soat tushdasa ham kerak naq test. Tushib beraman, xudo xolasa. Bitta o'zingiz sinab ko'rasiz. Hasan Xo'jaga? Mana. Mana bu balli ko'tarilib ketib qolmaydimi agar savollar ko'tariladi. Bal juda ko'tariladi bu yerda. Juda ko'tariladi bu yerda. A, unda joychi? Joyi nima farqi bor? Tepadan shundan chizadi bo'ldi. Olagancha chizadi. Masalan, 60 tonish kerakmi? O'ylab o'tirmang, 60 shundan chizadi bo'ldi. Ularga farqi yo'q. Domla shunda bal bir xil kelmaydi. Bal juda bir-biriga yaqin bo'ladi kirish ballari. Ano mayda 10 dan 1 larga o'ynab ketib qoladi kirish balli, kira olmaganlar bilan kirganlar orasida. Savol bo'ldi.
Mana shu hozir bal 189 bal 10 kishi olgan bo'lsa 60 ta odam olish kerak. Aha. Shu nima qiladi? Uni bittaga hisoblaydimi? Yo'q, yo'q. Yo'q. Bitta narsa qolinglar, mana oddiy tushuntirib beraman. Deylik, mana 10 ta grant oladi. O 40 tagidan chizadi, deylik, mana kontraktni chizaman, mana grantni chizaman. Faraz qilaylik. 10-o'rin 156 yu 7 olgan. 11-o'rin 156 yu 7 olgan. 12-o'rin 156 yu 7 olgan. 13-o'rin 156 yu 5 olgan. Mana chiziqni bundoq qiladi deb, bu yerdan bundoq tortadi. Grantlar soni ko'payadi o'shanda. Ha, endi 40 dotdi. 40 deylik 120 yu 8 bo'lgan. 40 to'ram deylik, faraz qilaylik yoki 46 ham 120 yu 8 bo'lgan bo'lsa deylik. Bundoq. Mana buni ham bundoq oladi deb, bu yerdan bundoq chizadi. Kvotada oshib ketsa ham, lekin bitta narsani hisobga olish kerak. 39 bilan 41 xil bo'lib, 41 boshqa bo'lsa, ulanmay qolsa, demak 40 tagidan chizaveradi. Ha, tushundim, tushundim, rahmat. Bir xil bo'lsa, tagidan chizar ekan, demak. Ha, tugaganidan keyingi bir xil bo'lish kerak. Oldingilari shart emas. Ulanish kerak-da, ulanib qolsa, xullas ana oraliqlar usuli ulanib qolsa kirib ketadi u ham. Eng oxirgi balga. O'zidan joy berishga majburda, to'g'rimi? Ha, majbur, chunki sen buni ajrata olmaydi-da, buni faktori yo'q. Endi ba'zi takliflarni kiritayotgan ekan, keyingi yil endi bu tasdiqlanmasa kerak, yana bilmayman. Ba'zi takliflarni ko'rsa, agar shunaqa holat yuzaga kelib qolsa, ikkita variant taklif qilishayotgan ekan. Bittasi maktabdagi baholari o'rtachasi, ikkinchisi qaysidir ustuvor fandagi masalan matematika ustuvi bor, ikkinchisi ingliz tilisi. O'sha narsalarga qarash taklif, lekin bu 2-3 yilsiz taklif qilinmasa kerak. Hozirgi holatda aktual masala bu shu. Hammani birdek qabul qiladi. Bir savolim bor edi. Mana shu imtihonlarda ko'pincha qaysi mavzulardan tushyapti? Funksiya, trigonometriya, tenglama, ko'rsatkichli. Xullas, funksiya juda ko'p tushyapti-da, funksiya 4-5 talab tushyapti. Hop, keyingisi davom etamiz. Ko'p savollar 2019-dan, shunaqa? 2019. Ha, 70% savol 2019-dan. Ha, boshladik. Keyingisi. Hop, keyingisi davom etamiz. A1 teng deyapti. 20 savol. Aytayotki, A1 teng M plus 3 ga. A2 teng M plus 9 ga. A3 teng deyapti. M plus 15 ga. A11 teng 67 desa. Bizdan nimani so'ragan? Xo'p, A to'g'ri so'ragan. A to'g'ri necha deb so'ragan? Bu yerdan ko'rinib turibdiki, mana yerdan D teng ekan. 6 ga deysizlar. D 6 ga teng bo'lsa, A11 teng deysizlar. A1 plus 10 D deysizlar. 60 bo'ladi. Agar tashlasanglar, A1 teng bo'ladi 7 ga. A3 teng bo'ladi. 7 ga 12 ni qo'shasizlar, 19 bo'ladi-da. Oddiygina hisoblab qo'yiladi. Tushunarli? Xo'p. Keyingisi. Ha, M ni topasizlar mana bitta. A7 teng bo'ladi. A7 teng. A1 teng 7 ga. Bu degani M teng M teng 4 ga. Xullas, uyog'ini o'zingizlar topasizlar, oddiy narsa. Qiyin misollar emas. Aytmoqchi bo'lganim, ko'rsatishdan maqsad ishlab berish emas, shu maktab savol tushdi degani. Xo'p, mana bu ham yaxshi savol ekan. Ya, buni ko'rdik. I, mana buni beryapti bizga. X -4 kvadrati -25 taqsim x plus 1 ko'paytiruv x plus 9 t
teng minus 80 degan. Tenglamani ilza haqida berilgan qaysi fikr to'g'ri degan? Demak, buni ishlasak, Muhammaddan ko'paytuvchilarga ajratsam a kvadrat b kvadrat qilsam x minus 9 x plus 1 ga ajraladi. Bu a kvadrat minus b kvadrat. Taqsim x plus 1. Ko'paytiruv x plus 9. Tenga kam minus 80 ga. Buni ishlaydigan bo'lsam bu bilan bu ketadi. Faqat x tenga emas deyman minus 1 ga. Makhraj 0 ga tenga emas deyman. Mana a kvadrat b kvadrat bo'lsa, demak x kvadrat minus 81 tenga kam minus 80 ga. Bu yerda x tenga kam plus minus 1 ga. Faqat minus 1 ni olamaydi. O'shaning uchun plus 1 bo'ladi. Plus 1 haqida bildirilgan qaysi fikr to'g'ri degan? Juft son degan, tog' son degan, ratsional son degan, keyin tub son degan. Endi yozib chiqqanda adashgandir balki. Masalan a deyapti bizada. A juft deyapti. B deyapti. Tog' deyapti. B tub deyapti. B tub deyapti. S ratsional deyapti. D etyapti. D etgan bo'lsa tog' degan. Natural degan. Tog' degan. Qaysi biri to'g'ri deyapti? Demak, biz hisoblab qo'ysak, bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin, bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Chunki endi mana irratsional degan javob bo'lsa kerak katta ehtimol bilan yo tog' yo bu degan javob belgilanadi. Muhimi bir haqidagi fikri bilsanglar bo'ldi. Keyingisi 23. 23-chi savol. X minus 6 X minus 13. Ildizlari yig'indisini so'ragan. Ildizlari yig'indisi ko'pga oshirib olsanglar ikkiyoni X minus 6 minus X plus 13 minus deysizlar. Minus 3 ko'paytiruv deyman. X kvadrat minus 19 X plus 78 teng ekan 1 ga. X bilan X ketadi. Mana buni butga olib o'tsam bu necha bo'ladi? 7 buni butga olib o'tsam butga ko'paytiruvchilarga ajratsam demak bu 9 x kvadrat minus deyman. Hop. 9 ko'paytirmay turing. 9 deyman. X kvadrat minus 19 x minus 78 teng deyman. 6 ni kvadrat 36. Buni qisqartiraman. Teng 4 bo'ladi. Endi 4 botga olib o'tsam. 4 botga olib o'tsam nima bo'ladi menda? X kvadrat minus 19 x minus 72 teng 0 bo'ladi. Ko'paytiruvchilarga ajratsanglar ham bo'ladi. Misol uchun 13 bilan 5 desak, necha? 13 bilan 5 yo'q. 18 xullas ildizlar yig'indisi degani uchun x1 plus x2 teng deyman. Teng bo'ladi 19 ga o'ziga. Oddigini ishlab qo'yasizlar. Keyingi misol 24. 24-chi savol. Ildiz ostida. Bir minus 5x plus 1. Xuddi shunaqa bir minus 5x minus 1. Deyapti katta yoki teng 15 dan. Shuni ishlagin deyapti. Demak buni oddiygina kvadrat a minus b a plus b deb turibdi. Kvadratga oshirib yuboradigan bo'lsam 1 minus 5x minus 1 katta yoki teng 15 dan. Bu yerda bular yo'q bo'lib ketadida x kichkina ekan. X kichkina yoki teng minus 3 dan. Tushunarli ya? X kichkina yoki minus 3 dan degan javob oddiygina ishlab qo'ysanglar. Javoblar kelib chiqqan. Faqatgina nima bo'lishi kerak? Aniqlansa qolishinglar kerak. 1 minus 5x imiz.
katta keting 0 bo'lishi kerak. Bu yerda x kichkina keting ekan. Nimadan? 1/5 dan. 1/5 3 dan kichkina bo'lgani uchun, demak, mana javob to'g'ri bo'laveradi. Keyingisi 25-savol. Silindr oq kesaman. Silindr oq kesaman. Kesaman. S teng dotda 20 bo'lsa, dotda S teng 20 bo'lsa, dotda bizdan so'rayaptiki, nimani? Hozir bir minut. S yonni so'rayapti. S yon nimaga teng deb so'ragan. S yon teng bo'ladi. O'zi silindr oq kesaman degani, bundoqcha istaydi, bundoq oq kesaman. To'g'ri to'r burchakdan iborat bo'ladi. Mana 2R bo'ladi. Mama haş. S yonimiz teng nimaga bo'ladi? 2πr hashga. Demek buni hisoblasam 2πr hash. 2πr emas. 2r hashimiz 20 bo'lsa, demek S yonimiz 20π bo'ladi. Oddiygina savollar. Keyingisi 26-savol. Nima degan? Ildiz ostida hosila bergan. İldiz ostida x plus x kub bo'ladi. Bizdan f hosilani so'ragan. F hosilamiz teng bo'ladi. 1/2 ildiz ostida x plus 3x kub. Shunaqa oddiy narsalar so'ragan. Keyingisi 27. Xo'p, mana mana shu yaxshi savol ekan. Yo'qman savollar ichidan bittasi shu bo'ldi. Oddiygina savol. A dotni x ga x imiz teng deyapti 4n plus 3 n imiz tegishli natural son deyapti va b imiz teng deyapti x ga u ham teng deyapti x teng 3n plus 3 6n ekan 6n plus 3 n imiz tegishli natural songa bizdan so'rayaptiki, A bilan B ni kesishmasi nimaga teng deb so'rayapti. Buni oddiygina topasizlar, qaranglar. Plus 3 bir xil bo'lgandan keyin A kub deyman. 4n bilan 6n ni topaman. 4n bilan 6n ni ko'pga 12n ga teng. Ana endi A bilan B ni kesishmasi A bilan B ni kesishmasi teng deyman x ga. X ni tegishli ekan 12n plus 3 ga. Tushunarli. Demak, ikkalasi 4 bilan 6n kesishgan joy 12n bo'ladi. 12nga 3 qo'shamiz. Javobimiz oddiygina kelib chiqadi. Xo'p, keyingi savolimiz. Nega rifundan chiqqan? X plus 1 asosga ko'ra 28dan chiqsa X plus 1 asosga ko'ra logarifm X plus 1 asosga ko'ra 49 minus X kvadrat 49 minus X kvadrat katta yoki teng ekan 24 dan bu savolni ishlagin degan demak biz nima qilishimiz kerak birinchi X imiz katta deyman minus 1'dan x imiz teng emas 0 ga deyman aniqlayin soqa qo'ydim endi buni nima qilaman tashlab yuboraman bular bundan tashlanib ketsa qisqarib ketsa logarifm hosilasidan 49 minus x kvadrat katta yoki teng 24'dan x kvadrat kichkina ekan kichkina yoki teng 25'dan bu degani bundan tuzadigan bo'lsanglar minus 5'dan 5 geç eken oralığını oladı. Bizden 5'te butun son kanatlandıradı degen. 5'te butun son demek ki anıqlayın sahasını top degen. Demek ki Mehmet'te minus 1'den katta buluş gerek. Demek ki ikisini tegishli deymiz. Minus 1'den 0 geçe ve 0'dan 5 geçe degen cevap olasını. O degen sorular hamaz. Kırgın adam bazı işler çıkan sorular oldu asla. Keyingisi 29. soru. İldiz ostida
5x minus x kvadrat x minus 10 katta yoki teng bo'lgan yoki katta ekan tengligi yo'q aniqlanish sohasini so'ragan shunday aniqlanish sohasini qiymatini so'ragan demak nima qilamiz mana bu yerda 5x minus x kvadrat katta yoki teng 0 deyman bu yerdan x x minus 5 kichkina yoki teng 0 deyman x nima ekan 0 bilan 5 oralig'ida ekan kirmaydi faqat tenglik ishora bo'lmagani uchun 0 5 shu oralig'ini oladi keyin esa endi bu har doim musbat bo'lgandan keyin mana bu ham musbat bo'lishi kerak demak 2x minus 10 katta 10 0dan bo'lishi kerak ximiz hop 2ximiz katta bo'lishi kerak 10 dan logarifm desam xim katta bo'lishi kerak ekan logarifm 2 asosga ko'ra 10 dan logarifm 2 asosga ko'ra 10 degani 3 ga yaqin son demak x tegishli bo'lar ekan logarifm 2 asosga ko'ra 10 dan 5 gacha degan javob foqqasini oddiygina javoblar ular hop keyingisi 30 savol 11,664,836 ayru 4,546 nechidan davotda 1000dan 1gacha 1000dan 1gacha mingdan birgacha yaxlitlang deyapti hop birinchi ayirib olasizlar ayirib olsanglar javobinglar teng chiqar ekan 7,01,2,36 chiqar ekan 236 mingdan bir degan mana bu 10dan 1 100dan 1 200dan mana buni yaxlitlagin deyapti agar mana bu yerda 1dan 4gacha son bo'lsa o'zini olamiz agar 5dan 9gacha bo'lsa keyingi songa o'tkazamiz buni tashlab yuboramiz agar 5 bo'lganda 3ni bu yotardi oddiygina savol keyingisi 31 savol parallelogram berilgan bundoq chizma beribdi chizma berganki mana bu yerda 4xga 3x bo'lsa deyapti mana bu yerda 3xga 4x bo'lsa s1 taqsim s2ni so'rayapti bizadan hop s1 taqsim s2 nimaga teng deb so'ragan hop buni qaranglar nima qilasizlar mana bu yerda mundoq diagonal tortsanglar mana bu yerda 3s bo'lsa bu yerimiz 3s bo'lsa bu yerimiz 4s bo'lib qoladi chunki 3ga 4 nisbatda bo'linadi endi bu diagonal teng 2ga bo'lgandan keyin bu yerimiz 7s bo'lib qoladi katta to'rt burchakni kichkina to'rt burchagiga nisbatda s1imiz 3 taqsim kattaniki 11 bo'lib qoladi 3 taqsim 11ga teng ekan oddiygina misollar hammasi tushunarli savolinglar bo'lsa so'ranglar bo'lmasa keyingi misollarga o'tamiz savolinglar bormi azob aka qiyinroq tushgan savollar bormi 23-da qanday kvadratlis bo'lib qoldi 23-da sal pal nega aytganmi deyman xatoga ko'p ko'p shuni son berib tanlasa bo'lmaydimi son berib tanlasangiz bo'ladi ikkita son tanlashingiz kerakda bittasi 14 bittasi 5ligini bilishingiz kerakda buni qaysi javob bo'ldi shunday qilib ratsionalmi yoki toqmi endi man bu yerda ikkalasini olaman farqi yo'q ikkalasi ham to'ppa to'g'ri endi mana testda bunaqa savol tushmaydi chunki DTM bundan xato qilishi bu kulgili xato hisoblanadi manimcha irratsional degan savolni u ratsional deb olib chiqqan katta ehtimol bilan shuning uchun man toq degan javob olib turibman a tak farqi yo'q chunki ratsionalmi ratsionalmi toqmi ikkalasi ham to'g'ri kelaveradi bunga domla qarangda 25ni pastni ko'rmayapti nimani 25ni pastni ko'rmayapti deyman
Ben de korunup duradı da şu ekranımda. Sizlerde korunmuydu. Bilmiyorum anıma gel. Hem de korunsa gerek. Böyle ki sizde o sizi isminiz görünmüyordu da onlar bizde bu isminizi yazıp duruyordu. Domla 27. soldu. Bırak. Eğer 3'te uğruna gel, bittesi de 4, bittesi de 3 olsa ki? 12 oladım ya. Ekokken ama 3 milan torra. Ha, bana mı? Ha. Ondaki ismini bular benimce. Kod da ihtimal bular. Ha, o şey, eğer bir kıl bursa keşke de ha? Ha, bir kıl bursa keşke de. Çünkü sallar oynayıp kaç getirdi birbirinden. Kani shu 22 ni boshidan tushuntirib yuboring. Mana A bilan B'ni kesishmasini so'raganda bo'ldi. Demak bu 4n plus 3, ya'ni har 4 ga karrali songa 3 qo'shilyapti. Bunga har 6 ga karrali songa 3 qo'shilyapti. Bular birga tutashib qolingan joyni topaman desam, demak 4 bilan 6 ni umumiy tutashadigan joyini topishim kerak. Bu degani ekok. 4 bilan 6 ni ekok 12. Demak 12 ni n ga ko'paytirsam 12 ni n ga ko'paytirsam, mana ya 12 ga n ga bora oladi, bu ham 12 n ga bora oladi va plus 3 bo'ldi oddigina. Misol uchun n ga 1 qo'yin, birinchi 15 ni ko'rishar ekan bular. N o'rniga 3 beray, n o'rniga 2 beray, 15 ga teng bo'ladi. Birinchi kesishmasi. Ustoz, shu misolda birlashma qanday bo'ladi? Birlashmasi oddiy bo'ladi. Ekubini topish kerak bo'ladi. Ha, bo'ldi, ekub topiladi, ha, bo'ldi. Rahmat ustoz. Ana 30-inchi sinfni batafsilroq tushuntirib bering. Shunaqa savollarga qiynalaman-da. Mana, xo'p, mana misollarni aytdik-da. 10 dan 1 gacha yaxlitlang, 100 dan 1 gacha yaxlitlang, 1000 dan 1 gacha deb so'raydi. Birinchi ayirmani topib olamiz. Mana bu javobdan ishlaymiz. Endi 10 dan 1 gacha aniqlang desa, birinchi raqam 10 dan 1, ikkinchisi 100 dan 1, keyingisi 1000 dan 1, keyingisi 10000 dan 1, keyingisi 100000 dan 1. Xo'p. Endi mana shuni agar 10 mingdan 1 ga yaxlitlang deganda biz mana 3 ga berdik. Mana shu 3 gacha qolish kerakda, qolgan qismini tashlab yuborishim kerak. Tashlab yuborish kerak deganda, endi tashlab yuborayotganda qoida bor. Agar 0 dan 4 gacha bo'lsa, son o'zgarmaydi. 5 dan 9 gacha bo'lsa, son o'zgaradi, bittaga ortadi. Misol uchun mana Mamedda mingdan birgacha yaxlitlaganim uchun keyingi son 3-ku bo'ldi o'chirib tashlaymiz, son o'zgarmaydi. Agar 10 mingdan birgacha deganimda 3 kundan keyingi hammasini o'chirardim, lekin bu 6 bo'lib qolgan. 6 ni o'chirayotganimda mana 4 bo'lib qolish kerak bo'ladi. 5 kiradimi shu yerda? Ha? 5 kiradimi shu yerga kaosga? 5 ham kiradi, ha. 5 bo'lsa ham yaxlitlaysiz. Rahmat. Endi qaray, mana shu yerda chalg'ituvchi savol bor. Chalg'ituvchi savol bor. Misol uchun mana bunaqa deyishim mumkin-da, deylik 7 butun, oxiri chiqqan javobimiz 7 butun 23 4 9. Shuni deylik 100 dan 1 gacha yaxlitlang deyapti. Kimki javob? 7 butun 23 bo'ladi-da. 7 butun 100 dan 24 bo'lmaymi? 24 bo'lmaydi. Yo'q, 24 bo'lmaydi. E'tibor beringlar, e'tibor beringlar. Avval deydi 10 dan 1 gacha, keyin 100 dan 1 gacha yaxlitlang deyishi mumkin. Birato 100 dan 1 gacha yaxlitlang desa, 100 dan 1 gacha yaxlitlang desa, 7 butun 23 bo'ladi. Avval 1000 dan 1 gacha, keyin 100 dan 1 gacha yaxlitlang desa, avval 100 dan 1 gacha yaxlit, 1000 dan 1 gacha yaxlitlasam bu 7 butun 25 bo'lib qoladi bu. To'g'rimi? 23 5 bo'lib qoladi bu. To'g'rimi? Ha. 23 5 mana oldin 1000 dan 1 gacha yaxlitladim, endi 100 dan 1 gacha yaxlitladim. Yaxlitlagansa 5 butga ta'sir qildiramanda 7 butun 24 bo'ladi. 5 dan 4 bo'lsa o'zgaradi, bo'lmasa o'zgarmaydi. 7 butun 100 dan 235 bo'lsa-chi? Mana 7 butun 235. Ey. Chetidan 0 qo'yib, sal qo'yib ketsa. Mana. Keyin bir qo'ying. Yo, domla 4 o'rniga 5 qo'ysa deyapti. 7 butun 23 49 bor-ku o'shani bilan. Aha. 49 ketidan 5 beryaptimi?
Ya 4 turnu da 5 desa deyapti. Ha, 4 turnu da 5 bo'lsa, yaxlatlagan desa, mana 24 bo'ladi. Tol virgulni keyingi savolga tushuntirib bering. Javobga savolim bormi? Hozir, men buni qanaqa o'qiysiz? 7.10-2 deysizmi? Ha? Bo'ldi, demak 10dan 1 ekan. 7.100-23 deysizmi? Ha, shunaqa. Bo'ldi, 100dan 1 gacha, 1000dan 1 gacha, 1000dan 1 gacha ketaveradi bu yo'g'i. Ha, bo'l, rahmat kattaga. Eshitaman. Sushlar oldingisi birlar, onlar, yuzlar bo'ladi mı? Ha, teskarisi ketaveradi. Birlar, onlar, yuzlar. Orqaga qarab ketaveradi. Domlo, bitta savol bordi. Shu ana shu 30 da bitta qayd tushuntiring menga internet yaxshi emasda qotib. Birinchi ayirmani topib olasiz. Mana ayirma. Ha, topib oldik. Uchinchi. Endi shartini qarasiz. 1000dan 1 gacha tasdiqla, yaxlatlang, 100dan 1 gacha deb shart qo'yadi. O'sha sonni topib olaman. Mana 1000dan 1 gacha degan mana topdim. O'zidan keyingi songa qaradim. O'zidan keyingi son nima menda? 3mi tashlayman bo'ldi. 7.02 bo'lavera. Agar o'zidan keyingi son 5 va undan katta son bo'lsa, men buni tashlayotganim uchun 3 qo'yardim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, shun. Rahmat. Savolga. 31-chini tushuntira olasizmi? 31 oson savolku, mana men buni chizuvni bergan, asosini mana bunga nisbatda bo'ladi degan. Mana S1 bilan 4 burchakning uzunligini so'ragan. Nisbati qanaqa bo'ladi degan. Men diagonal tortdim. Diagonal torsam 3 ga 4 nisbat bo'lsa, yuzalar ham 3 ga 4 nisbatda bo'ladi mana diagonalda mana ajralgan yuza. Mana 3 S bo'lsa 4 S. Endi bu diagonal yuzani teng 2 ga bo'lgandan keyin bu 7 S bo'lsa, mana aytdim 7 S bo'ladi. Demak 4 burchakning uzuni 11 S bo'lib qoldi, buniki 3 S bo'lib qoldi. 11 bo'ladi. 28 ni ko'rib o'ring, boshdan tushuntirib bering. Biz bir savolimizni tushunmadingiz mana. Men x + 1 pastdan yozgansiz-da. Aniqlanish sohasini yozdim otdan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aniqlanish soha oldim. X + 1 bundan katta 1 ga teng emasdi bishlari. Ha. Bo'ldi, tushunarli. Rahmat. Yangi savollar ham bormi? Davom etaylik, domlar. Assalomu alaykum. Menda bitta savol bor edi. Bitta azgina. Ha, eshitaman. Men bu 27-savolda kelgan-ku, o'shanda 6n + 5 bo'lib kelganda bitta savolda shunaqa birlashmasini, kesishmasini oling degan. Shunda qanaqa ishlaymiz? 6n + 5 ikkinchisi nimaga teng? 4n + 3 ga. 4n + 3 emas, 4n + 5 bo'lsa kerak. Yo'q, shunga hozir qaradim-da, shunaqa ekanda. Qanaqa ekan? Shunaqa ekan, 4n + 3, 6n + 5. A, unda 12n + 15 chiqarancha? Bormi shunaqa javob? Yo'q, javoblar yo'q. Ana yozib chiqqanmi? Nomrasan bor, tap savolmi? Enga son berib. Agar shuna bo'ladigan bo'lsa, 3 bilan 5 teng. Shunaqa enga son bersa bo'ladimi demoqchi edim. Enga son bersa bo'ladi, lekin formulani ham topishingiz kerak. Biz sizga formulada berib qo'yadi, mandan qolsa. Yo'q, formulani keyin enga son qo'yib, shu ketma-ketlikni bajarish kerakda. Ha, endi unga aqli yetish kerak-da hozir. O'zi unaqa qila oladigan odamga bu raqam qo'yib topgan deish o'zi biladi shunaqa. Masalan, buni topsa, birinchi raqami 7, keyingisi 11. Keyingisi 15, 19, 1 yozib oladi 7 ta hadini. Keyin bu ham taxminan 7 ta 8 ta hadini yozib oladi. Har uchrashayotganini topadi. Masalan, 15, keyingisi nechidir? 27, keyin 45 topib oladi. Topib olgandan keyin formuladan n10ga qiymatlar berib topib chiqsa bo'ladi. Soz 23 ta qaysi formulaga olib keldingiz? 23 formulaga olib kelmadim. A ko'p plus b ko'p. A plus b ni ko'pga oshirdim. A plus b ni ko'p nimaga teng? A ko'p minus b ko'p. Minus ekan. A minus b ni ko'p. A ko'p minus b ko'p. Minus 3 ab ko'paytirib a minus b. O'shanga qo'ydim. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Assalomu alaykum. Menda bitta savol bor edi. Hozir.
Yani rasim kap koyuyoruz, oraya diyenlerle. Bazı şükranlar kayıtlar ayeti var mı? A kub minus bu kub mu? A minus b'nin kubu umumi halette. Adı o kısa kub ayetiriş formüle var mı? K kubu. Şu 31'de bitti savaş var idi. 3 A b, A minus b. A minus b'nin kubu. Buldu, kubu buldu. Gibi A kub minus bu kub mu? İkisini yazdırama. Mənim fakat yine A minus B'nin örneği bir koyu vardım. Çünkü A minus B'nin oğazı bir turuptu. Şu an için 3 A B'nin oğazını yazıp yapalım. Hadi yine. Doldu rahmet. Ustaz bir soru bakayım. Doğru. 31'de bitti soru var idi. İşte ben. Siz paralelogramı burcu giden asasıge kesme otkazdınız ki? Yon tomonidan asosiga o'tkazilsa qanaqa bo'ladi? U ham ish ana biladi. Yon tomonidan alohida nuqta olinib, boshqa o'tkazilsa, unda qanaqa bo'ladi? Xuddi shu savol. Ha, diagonal o'tkazilsa, yo? Diagonal. Mana qanaqa bo'ladi? Xo'p, tushundimmi? Mana bunda o'tdi, mana. Endi paralelogram ha? Ha. Mana bunda o'tkazilsa o'tdimi? Ha, xuddi shunaqa. Xo'p. Xo'p. Nima qanaqa bo'lgani 3x ga 4x degani yana nima ma'lumot bor? Boshqa hech qanaqa ma'lumot yo'qmi? Yo'q, shunda 4 burchak bilan 3 burchakni yuzalar nisbatini so'ragan. Yo, endi ma'minga bog'liqdi u. 4 taqsim 3 bo'lgan. Bunaqa ma'lumotda berilmagan-da, burchakidan emas, shunaqa yon tomonidan alohida nuqta olinib, shu shularning nisbatini so'ragan-da. Yo'q, buni ma'lumot bermasa top bo'lmaydi buni hozir. Yana bir tomonga bergan bo'ladi. Uzaklaştırdığın tamam. Sarı yüzeyleri uzgar kitlerle de nisbet düşen için mamını bunun bağlılıklığını veriş gerek. 2019'da şuna kadar savalı var. İki tamamını verir evet. Yani fakat. 2019'da var. İki tamamını verir. Tamamlar iki tamamını verirken bu sakana kabul edin diyor. Veriliş gerek. Ama ki verilse o başka bir topuladı. Misal için mamını 8 getirin, pasımız 10 getirin. Mamını kanaka nisbette buladı değilik. 3'ke 5 de attı. Yani 2 ga 4 nisbatda bo'ladi deyapti-ki 10 desam 3 ga 7 nisbatda bo'ladi mana 3 va 7. Endi topsa bo'ladi bemalol. Endi topsa bo'ladi. Oddiygina topib qo'yiladi bu. Misollarga kerak-da, javoblariga qarab ishlasak bo'ladi bemalol. Burchakdan borsa bo'ladi. Ha, muammo yo'q. Masalan, ma'mini beradi bizada. Ha, oson chiqarsa bo'ladi. X desam 8 minus x bo'ladi, mana. Keyin qolgan narsalarni qarab, misol aniq bo'lsa ishlab ko'rsatish mumkin. Rahmat, xo'p. Hozir bir savol bor, boshqa savol. Aha. Tushgan savol. Tekislikdan 2 birlik paralellikda yotuvchi nuqtadan tekislikka 30 gradusli burchak ostida 2 ta og'mo kesilgan bo'lib ularning proyeksiyalari 120 gradusli burchak tashkil qiladi. Hozir savol bo'lsa, hozir men tugatib olay, tugatib olay. Hamma kimga nima savol bo'lsa beradi. Men nazgina savol qoldiraman. 10 ta, 20 ta test ishlab tashlayman. Hop, keyingi savolga o'taylik. Hop, keyingisi 2 qopda un bor ekan. Hop, 2 qopda un bor ekan. 140 kg ekan 2 qopda. Birinchi qop. Birinchi qop. Plus ikkinchi qop. Teng 140 kg ekan. Aytdiki, birinchi qopdan 20 birinchi qopdan qancha qismini 12.5% ini ol. Birinchi qopdan 12.5% ini ikkinchi qopga solinsa ular teng bo'ladi dot. Teng bo'ladi. Bizdan so'rayaptiki, ikkala qopda nechtadan qanchadan un bor deb so'rayapti. Demak, oddigina tengsizlik x plus y teng 140 mı? 240 bergan bana. 140 kilogram ekan. X teng plus y 140 kilogram. Endi birinchi qopdan ayirib tashlayman 12.5% degani 0.125 x teng bo'ladi. Y ga qo'shamiz. Xuddi shuncha 125
x ni. Tushunali? Endi bular teng bo'ladi. Otib buni vodka bo'lsam 0 75 x teng bo'lar ekan y ga. Tushunali? Xo'p, ana endi y o'rniga qo'yib yuborsam Mametga, demak 175 x teng 140 da x teng 80 y teng 60 kilogram bo'lar ekan. Tushunarli? 80 ga 60 ekan. Oddigini ishlab qo'yasizlar. Keyingi esa 31-chi savol. Ha, bergan uchburchak bergan. Tengyonli uchburchak. Mana b b a taqsim 2 a taqsim 2 tengyonli uchburchak. Mana tengdoti 3 ga, mana tengdoti 4 ga. Bo'lsa yuzasi nimaga tengdoti? Demak, h a tengdoti 3 ga, h b tengdoti 4 ga. Ana endi biz nima qilamiz? Yuzalarni tenglash orqali a ko'paytiruv 3 teng deyman b ko'paytiruv 4 ga. Yuzalarni tengladim. A ko'paytiruv balandlik, b ko'paytiruv balandlik. Bu yerdan a b teng ekan 0.75 b ga. Endi Pifagorga qo'yadigan bo'lsam, Mametdan b kvadrat teng deyman 3 mami 3 mi 9 plus a taqsim 2 ni kvadrati. A taqsim mana b teng manaqa a ga. Tushunarli? Xo'p, mana a taqsim 2 ni kvadrati a kvadrat taqsim 4 ga. Endi b ni o'rniga buni qo'yib yuborsam 9 taqsim 16 a kvadrat teng ekan 9 plus a kvadrat taqsim 4 ga. Bu yerda a ni topib qo'yaman. A m teng bo'ladi. Masalan, buni butga olib o'tsam 14 tadan ayirtish esam 5 a kvadrat taqsim 16 teng ekan 9 ga. A m teng bo'lar ekan 12 taqsim ilzasi 5 ga. A m teng ekan nimaga? Xo'p, 12 ilzasi 5 taqsim 5 ga. Yuzamiz teng bo'ladi. A ko'paytiruv s 12 ilzasi 5 taqsim 5 ko'paytirib 3 taqsim 2. Shuni ishlab qo'ysanglar bo'ldi, javoblar kelib chiqqan. Oddiygina savol. Bir-biriga bog'lab olib, yuzasini topish qolgan. Xo'p, keyingisi 32-chi savol. 9 ta nuqtadan nechta deyapti? Nechta deyapti? Qaranglar, men kechagi darsda ham tushuntirib berdim. To'g'ri chiziq o'tkazish mumkin deyapti. Nechta to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin bo'lsa, demak 9 mi? S 9 dan 2 deysizlar. Misol uchun uchburchak desa, uchburchak desa, teng deysizlar, S 9 dan 3 deysizlar. To'rt burchak desa, S 9 dan 4 deysizlar. Oddiygina misol. Buni kecha ham tushuntirganman. Unaqa maydalashib o'tirmayman. Hop, keyingi misolimiz. Hop, keyingi misol. Fx teng beryapti. 33-chi misol. Fx teng kx plus 3 va bizada beryapti f 2 mas teng minus 3 ga bo'lsa f 3 mas nimaga teng deb so'rayapti dedi. F minus 3 so'rayapti nimaga teng deb. Xo'p, endi qiymatini qo'yadigan bo'lsam x o'rniga 2 qo'ysam x o'rniga 2 qo'ysam minus 3 ga teng ekan. Minus 3 teng deyman minus 2 k plus 3 k. Bu yerdan k teng ekan nimaga? K imiz teng bo'ladi minus 3 k. To'g'rimi? Mana bu yerga o'tsa minus 6 bo'ladi. Minus 6 bo'lishi uchun k imiz teng bo'lar ekan 3 k. 2 da minus 3 k teng ekan. Minus 3 teng 2 k. Mana minus yo'qoladi.
2 kere denk olsa kaymasın minus 3 eken. Demek ki y denk eken. Kanaka minus 3 x plus 3 eken. Minus 3 koysam f minus 3 9 12 denk olar eken. Kengiz 34 soru. 34 soru. Gx denk beri olattı. Ko'pchilik qiynalgan savollardan bittasi shu gx teng bo'ladi x ni 4-tasi ko'paytirib fx bo'ladi. Va bo'ladi f2 hosili teng bo'ladi f2 ga bo'ladi. Bo'lsa bizdan so'rayaptiki g2 hosili taqsim f2 hosilini so'rayapti. Nimaga teng deb. Hop endi g hosilini topaman. G hosilimiz teng bo'ladi. Birinchi ko'paytmadan hosil olsam 4x kub ko'paytiruv fx ni o'zi va plus nima f hosilani o'zi ko'paytiruv x4. Tushunarli? Endi g2 ni qo'yib olishim kerak. g2 hosilamiz. Hosilaga 2 ni qo'ysam mana mana 8 32 fx fx o'rniga mana f2 ni qo'yamanki f hosili 2 ni o'rniga f2 ni qo'yaman plus 16 f2 qo'yaman fx o'zi. x mas 2 mana. 2 ni o'zim alishtirib oldim. Hosillariga mana teng bo'lgani uchun qo'yib oldim. Bu teng ekan 48 f2 ga. Tushunarli? Ana endi bu g2 hosili taqsim f2 hosilamiz, g2 hosilamiz 48 f2 ga teng ekan va bo'lamiz f2 hosilani o'rniga f2 ni qo'yib yorsam, bular qisqarib ketadi. 48 degan javob qoladi. Kengiz 35-ci savol. Xo'p, bir taqsim a plus bir taqsim b teng ekan bir taqsim 3 ga. Bir taqsim a. Savolni bermaganmi? Savol mana qanaqa degan, qaranglar. 2 ta kotibi. 2 ta kotibi. Birgalikda 3 soatda terib bo'ladi. Agar birinchisi ikkinchisidan 3-2 soat tezroq tersa sizda nima so'rayapti? Birinchi kotibani o'zi qanchada terib oladi deyapti. Birinchi kotibi qanchada terib oladi deyapti. Savol bergan mana. Ikkita kotiba birgalashib kirg'azib o'tdi. Birgalashib ular qanchada kirg'azib olar ekan? 3 soatda kirg'azib olar ekan. Tushunarli? Endi agar o'zi alohida birinchi kotiba o'zi kirg'azsa ikkinchi kotibani 3-2 soat tezroq bajarar ekan shu ishni. Demak, birinchi kotiba qanchada bajaradi? Demak, bu matnli masalan qoidasiga ko'ra, birinchi kotiba plus ikkinchi kotiba teng bo'lar ekan 1 taqsim 3 ga. Endi a teng deyapti, a teng deyapti. B plus 3/2, ya'ni aytayotganki, mana bu qanchada bajarsa, b teng bo'ladi. Birinchi kotiba qanchada bajarsa, shunga 3.2 soat ko'proq ikkinchi kotiba bajaradi. Tenglamaga olib kelib qo'ysam, 1 taqsim a plus 1 taqsim a plus 3.2 mana b ning o'rniga qo'ydim, teng 1 taqsim 3. Tushunarli? Bu oddiygina kvadrat tenglama qilib ishlasanglar, a kvadrat minus 2.8a 8 a mana mana proporsiya umuman raj beraman minus 9.6 a tengdan 5 ga ko'paytirib olsam 5 a kvadrat minus 14 a minus 48 teng 0 bo'ladi. Bu yerdan a birimiz teng chiqib keladi. A 1 a teng ekan 4.8 soatda berar ekan bir o'zi. Hop, keyingi savolimiz 36. X y katta 0 dan x y minus 1 plus 4 x minus 1 y
denge kan torga. Bolsa da attık da 2x minus 14 y taksan 3x minus 11 y ne soru attı. Ne demek etkinde? Demek bu da mamada yazılırken basam, işlesem x taksam y plus 4 y taksam x minus 4. Denge ne oldu da? Bunu bir mahraç versem hani x kvadrat minus 4 x y plus 4 y kvadrat taksam x y denge kan 0. X y 0 ile katta olgandan keyin ham x minus 2 y ni kvadrat teng 0 bo'ladi. Otta x teng 2 y ekan. X o'rniga 2 y qo'ysam bu teng bo'lar ekan 16 y 12 x o'rniga 2 y qo'ysam 4 y minus 10 y taqsam minus 6 minus 5 y bu teng bo'lar ekan 2 ga. Tushundinglarmi? Oddiygina ishlab qo'yasizlar. Hop, keyingisi 37 savol. A vektor teng ekan 6 ga. B vektor teng ekan A plus B vektor teng ekan 11 ga va a minus b vektorimiz teng ekan 7 ga bo'lsa b vektorimiz teng bo'ladi nimaga deb so'radi. Demak bu qoida bo'yicha a kvadrat plus b kvadrat na ikkilang qoida bo'yicha qaranglar. Mana d 1 ga teng, bu d 2 ga teng. D1 kvadrat plus D2 kvadrat tengisler 2 A kvadrat plus B kvadrat ke. Çınarlı ya bu paralelogram üstünde koşulsa şu ki çıkardı B teng çıkı geledi. Arifmetikasını işlesiyler. O digine soğur. 43 çıkı çıkardı. Hop kengisi. Hop askesi kurnanım ki 38. 38 misol bizdan so'rayaptiki fx teng deyapti. F2x minus 5 teng deyapti. Fx emas teng ekan. Fx teng ekan 2x minus 5 ga. Fgx emas teng deyapti. 2x plus 3 taqsim x minus 5 bo'lsa bizdan g minus 2 ni so'rayapti. Hop endi fx o'rniga gx ni qo'ysam mana kelar ekan. Demak fgx 2 gx mana x o'rniga gx qo'ydim minus 5 teng ekan. 2x plus 3 x minus 5 ekan. Bu yerdan gx ni topib olsam 5 yo'lga bo'lib olsam 2x nima chiqadi? Gx 7x minus 22 7x minus 22 taqsim 2 x minus 5. Endi g 2 minus 2 teng bo'lar ekan menda. Hisoblab qo'ysam 18 taqsim 7 ekan. Tushundinglar? Savollaringiz bo'lsa so'ranglar. Menda bir 10 tacha savol qoldi. Keyin sizlar savollaringizni ko'ramiz. Savollaringiz bormi? So'ranglar. 37'ni tushuntirib beraman. 37 bu vektorlar qaraylarda. Masalan, Ahmedga chizib tushuntiraman. Mana mana A vektor. Mana B vektor. Mana mana B A vektor deylik. Mana B vektor. A vektorga B vektorni qo'shsam, mana vektorga chiqadi paralelogram usulida. A vektordan B vektorni ayirsam, mana kelib chiqadi. Ana endi bularni tutashtiradigan bo'lsam mana paralelogramni katta diagonali mana kichkina diagonali bo'lib qoladi. Demak, katta diagonal, kichkina diagonal. Paralelogramni diagonallari bilan tomonlari bog'lovchi formula bor. D1 kvadrat plus D2 kvadrat teng 2 A kvadrat plus B kvadrat. Shu yerdan qo'ysanglar, B kvadrat kelib chiqadi. A kvadrat B kvadrat o'rniga A vektori bilan B vektorini o'zini qo'yamiz. Yo'q. A kvadrat yo'q. Uzunligini kvadratga oshirasiz. Domla 7 chiqyapti javob bo'ldi. 43 deysiz. 36 plus x. Shunaqa qilinadi. 36 plus 49 ikkilangani
teng deyman, mana 121 149 deymiz, shunda 1 kelib chiqadi. Ilzos qurucha ustoz. Ilzosida quruch, ha. Ilzos qolib ketdi mana. 38 bitib tushib bering, hech qilib olmay qoldim. Ha mana funksiya bergan, fx funksiya bergan va fdx mana bo'lsa, dx ni topgin deyapti-da bizada. Endi qoida bo'yicha fx x ning o'rniga gx qo'ysam, mana bunaqa kelar ekan. Mana f x ning o'rniga gx qo'ydim. Mana x o'rniga gx qo'ydim, teng bo'lib qoldi mana menga. Bu yerdan 5 javob o'tib 2 ga bo'lsam, gx mana ko'rinishga kelib qoldi. Endi bu yerdan 2 ni minus 2 ni qo'ysam, aniq qiymat kelib chiqdi, oddiygina misol. 5 ga qabot qo'shyapsiz. Ha, 5 plus qildimda umumiy mahraj berib, keyin 2 ga bo'lib oldi. Mana 31 da s teng 12 ildiz osti 9 mi yoki 5 mi? 5 bu. Ha, 5 mi? Irratsionaldan qutqarib qo'yganman faqatgina mana buni. Ha, bas. Ustoz, mana bu 12-chi misoldagi sli formula bor-ku, o'shani o'sha s formulani bir tushuntirib yuboring. Qaysini? 32-dagi. Oddiygina, nechtadir to'g'ri chiziq, nechtadir nuqta beradi-yu. Nechta to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin bo'lsa, to'g'ri chiziq bo'lsa, to'g'ri chiziq tutashtirish uchun ikkita nuqta kerak sizga. İşte nokta. Yo, onu tushundim. Formula bor-ku, esli. O'shani tushuntirib yuboring. Qanday bo'ladi shu? 9 dan 3 degani. Bu oddiy formula-ku. S 9 dan 3 degani. 9 faktorial tasin. 9 faktorial deysiz, mana tepaga 9 faktorial deysiz. Oxiriga 9 dan 3 cha ayirasiz. 9 dan 3 cha ayirasiz. 6 faktorial deysiz. Keyin 3 faktorialga bo'lib olasiz mana. Domla kerana shunda aylanadan 9 ta nuqtada desa-chi. Bir xil narsa. Bir xil narsa. Aylanada deyishdan maqsad shuki, aylanada 3 ta yoki 2 ta nuqta hech qachon bitta to'g'ri chiziqda yotib qolmaydi. 3 tasi bitta to'g'ri chiziqda yotib qolmaydi. Shuning uchun aylanada desa, qo'shimcha shart yozmaydi. Mana bu yerda qo'shimcha shart yozadi. Kamida 3 tasi bir nuqtada yotmagan deb shartini qo'shib qo'yadi bu yerda. Mana shunday desa-chi. Qaysi bir nuqtada yotsa-chi? Ha, bir nuqtada yotsa, ikkilik o'xshaydi, uchlik o'xshamaydi. Farqi yo'q, masalan, bir nuqtada yotibdi, 3 ta nuqtadan nechta o'tkazish mumkin? 4 ta nuqtadan deylik mana. 1, 2, 3 bittasi mana bu yerda yotibdi deylik. Nechta to'g'ri chiziq o'tkazish mumkinsa, farqi yo'q, o'tkazaveramiz bunda. 4 tadan nechta o'tkazish mumkin bo'lsa-da, 6 ta o'tkazish mumkin, to'g'rimi? Qoida bo'yicha. Endi mana 6 ta o'tkazamiz mana. Bitta, mana 2 ta, mana hozir 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. To'g'ri chiziqlarda o'xshaydi, lekin uchburchakda o'xshamaydi. Chunki uchburchakda mana bu orasida yotib qoladi-da, o'shaning uchun bu qiyin. Ha, bo'ldi, davom eting, bo'ldi ustoz. S 9 dan 10 bo'lib ketsa, qanaqa yoziladi? S 9 dan 10 mumkin emas. 9 tadan 10 ta tanlab bo'lmaydi. Ya, to'ldiruvchi bo'ladimi? Yo'q. Yo'q, S9 dan 10 mumkin emas. Masalan, aytasizki, siz sinfda 4 ta boladan nechta 5 talik guruh tanlash mumkin emas. Sizda mumkin emas shunaqa. O'tgan narsa aytildi-ku. Yo, u takrorligi shu bo'lsa kerak. U takroriy bo'lsa mumkin, takror sizda mumkin emas. Tamoma bu 37-chi misol javobga 7 chiqmaydimi? Ildizda, ildizda to'g'rilab qo'ydim. Ildiz ostida quruvch to'g'rilab qo'ydim. Siz 33 ga minus olib chiqa. Ildizda bu. Hop, keyingi misollar ko'ramiz. Keyingisi.
Ha taqsim b teng deb bergan. 40 ming savol. A taqsim b teng deb beryapti. 10 minus 7 ostida 80 tur. Bo'lsa bizdan so'rayaptiki, iliz ostida a plus iliz ostida 3b taqsim iliz ostida b nimaga teng bo'ladi? Ha. Mana shuni so'ragan. Endi men buni qanaqa yozib olaman? Alohida yozib olsam, iliz ostida a b plus deyman 3 ko'paytirib iliz ostida 3 cho'zib deyman men. Minus minus mı da bu? Plus ekan plus iliz ostida 3 bo'ladi. Alohida alohida yozib olsam, buni buni bunga bunga yo'q. Endi qaranglar. Buni iliz ostiga olsam, iliz ostida a b ham teng bo'ladi. Nimaga? İki yon iliz ostiga olsam, iliz ostida 10 deyman. Mana 2 chiqadi. 2 iliz ostida 7 ga teng. 2 iliz ostida 21. Xo'p, endi mana bundan iliz ostini chiqaradigan bo'lsam, ko'paytma 21 ga yig'indisi 10 ga. Bu qaysi sonlar bo'ladi? Iliz ostida 7 plus minus iliz ostida 3 bo'ladi. Minus iliz ostida 3. Endi a bilan o'rniga yozsam, iliz ostida 7 minus iliz ostida 3 plus iliz ostida 3 teng bo'ladi iliz ostida 7 ga. Bu mana bu qisqarib ketadi. Oddiygina misollar bular hammasi 41. Keyingi misolimiz. Oddiy misol, degan paragraf bergan. Bunda bergan. Ham alfa, mana ham alfa bo'lsa deyapti. Va katta asosimiz 25 ga perimetrimiz teng. Necha bergan 55 bo'lsa o'rta chiziqni so'ragan. O'rta chiziq. Hop, o'rta chiziq degani endi qaranglar, men bisektrisa bo'lib qolsa, men ham alfa bo'lib qolgandan keyin tengyoqlik bo'lsa a a a bo'ladi. Bu tengyoqlik 3 bo'lsa deb bergan. Demak, 3 a plus 25 teng 55 ga, a teng 10 ga, o'rta chizig'imiz elimiz teng bo'ladi. 10 ga buni qo'shsam 35 17 yarim chiqadi. Oddiygina savol. Hop, keyingisi 42-chi savol. 1 taqsim 2 minus iliz ostida 3 minus 1 taqsim 2 plus iliz ostida 3 ko'paytir iliz ostida 75 minus iliz ostida 27. Ama irratsionallikdan qutqarsam bu 2 plus iliz ostida 3 minus 2 minus iliz ostida 3 bundan hisoblaymiz bunu. Bo'tga plusligini bo'tga minusligini ko'paytirsam minusligini ko'paytirsam ama plus bo'lib ketadi va ma'nimiz nima bo'ladi? 5 iliz ostida 3 ayro 3 iliz ostida 3 2 iliz ostida 3 ko'paytirib 2 iliz ostida 3 teng bo'ladi 12 ga. Keyingisi 43-chi savol. 43-chi savol. Miqdori 80% o'n. Bug'doy 80% un. 52 kilogram un uchun qancha bug'doy kerakdi? Oddiygina savol. Endi 52 kilogram un chiqarishim uchun qancha bug'doy kerakdi? 52 ga ko'paytirib 52 ga bu 0.8 bo'lsa x 1 ga teng deyman. X ni teng bo'ladi 100% ga deyman. Ya'ni men 80% desam 52 bu 80%. Buni tosib qo'ysam javobim oddiygina 65 kg chiqardi. Keyingisi 44-chi savol. 50 ostida x plus 3 minus 4 iliz ostida x plus 3 minus 4 katta yoki teng 0 deyapti. A plus b a minus b ko'paytiruvchilarga ajratsam demak x plus 3 minus 16 katta 0 dan
x katta ekan 13 dan va aniqlanish sohamiz nimaga teng? X minus 3 dan katta bo'lsa x tegishli kattaga teng bo'lgandan keyin 13 dan cheksizgacha degan javob olasizlar. Faqatgina x kattaga teng minus 3 degan shartni oldik. Bu to'g'ri kelaveradi. 13 dan katta savol undan ham katta bo'ladi. Keyingi 45-chi savol. Hop, x kvadrat minus 11x 11x plus 9 ni kvadrati tengdotdi. 2x plus 9 ni kvadratiga nechta ildiz bor degan? Men bu yerga olib o'taman. Bu yerga olib o'tsam a kvadrat minus b kvadrat bo'lib qoladi. Demek x kvadrat minus 11x plus 9 minus 2x minus 9. Kengis x kvadrat minus 11x plus 9 plus 2x plus 9. Teng nolga tushsalar, kvadrat tenglamasalar, javobinglar kelib chiqadi. Men ishlab o'tirmayman, oddiygina kvadrat tenglaman. 4 ta yechim bor. Ilovlar yig'indini so'rasa, demak, x 1 teng 0, x 2 teng 13, x 3 teng 3, x 4 teng 6. 4 ta yechim bor ekan deysizlar. Oddiygina yechim bular hammasi. Keyingi savol 46-chisi. 5% suv 40 kg suv deyapti. 40 kg suv 5% tuz deyapti. Tuz. Qancha suv qo'shsa? Qancha chuchuk suv qo'shsa? Qancha chuchuk suv qo'shsa bu yerda nima bo'ladi deyapti? 2% bo'ladi deyapti hozir mana. 2% hosil bo'ladi deyapti. Qo'shsa 2% suv hosil bo'ladi deyapti. Demak, oddiygina ishlaysizlar buni. Demak, 40 kg 5% tuz bo'lsa, 2 taqsim 40 ko'rinishda turgan ekan bu. Mana 2 taqsim 40. 40 ga 2% tuz. Endi bunga qancha chuchuk suv qo'shsak desak, chuchuk suv qo'shsak tarkibida tuz bo'lmagani uchun bunga x qo'shilmaydi va bu 2% bo'lasi 2 taqsim 100 bo'lish kerak ekan. Bu yerda x ni teng bo'ladi 60 kg suv qo'shish kerak bo'lar ekan. Keyingisi 47. 13 plus 13 taqsim 2 minus x kattaga teng bo'lsa deyapti. Aniqlanish sohasini so'ragan. Yo'q, manchani ishlagan degan. 13 ga bo'lib yubordim. 13 ga bo'lib yubarsam 1 plus 1 taqsim 2 minus x kattaga teng bo'l. Umumiy mahraj bersanglar oxirgi javoblar kelib chiqadi bizda. X'imiz tegishli ekan. Ishlab qo'ysanglar minus cheksizlikdan 2 gacha chiqasanglar x tegishli deysizlar minus cheksizlikdan 2 gacha va 3 dan cheksizlikgacha degan javob to'g'ri chiqadi. Xo'p, tenglik bo'lgandan keyin 3 kiradi, 2 kira olmaydi. Xo'p, keyingi misol 48-chi misol. Tengdot sinusa plus kosinus a minus alt b ko'paytiru katangenus katangenus a taqsim 2 minus 13 b taqsim 4. Shuni hisoblagin deyapti. Men bunaqa misolda bolalarga maslahat beraman, qiymat qo'yib yuborish kerak. Masalan a tengida men 0 gradus 0 gradus qo'ysam mana 0 bo'lib ketadi. Plus deyman. Kosinus bunda 1 ga teng. Mana 13 pi taqsim 4 degani 2 pi taqsim 2 pi plus pi taqsim 4 degani 3 pi degani 3 pi plus pi taqsim 4 degani bu. 3 pi degani aylanib keladi minus ga teng bo'lib qoladi bu minus 1 ga teng bo'lar ekan minus 1. Javobidan ham minus 1 degan javob olasizlar. Oddiygina vaqtingizni ketkazmasdan qulay ishlab qo'yasizlar.
Hop, keyingisi. Logaritm uchastkasiga ko'ra. Keyingisi logaritm uchastkasiga ko'ra. X kvadrat minus 12 plus yarım asosga ko'ra. Yarım logaritm bir taqsim uchastkasiga ko'ra. X kvadrat. Nimaga teng ekan nonga? Mana minus 1 oldiga tushirib yuborsanglar va x kvadrat oldiga tushirib yuborsanglar, mana x kvadrat oldiga tushsa, mana yo'q ketadi logaritm. Uchastkasiga ko'ra x kvadrat minus 12 taqsim x'imiz teng bo'ladi 0 ga. Bu yerda x kvadrat minus 12 taqsim x teng bo'ladi 1 ga. X solib qo'ysanglar javoblar teng chiqadi. X 1 teng chiqadi 4. X 2 teng bo'ladi minus 3. Doğru. İki xil javob chiqadi. Mana bo'sh to'plam. Chunki aniqlangan sohaga kirmaydi. Mana buni olamiz. To'g'ri degan javobni olamiz. Keyingisi 50-inchisi. Hop, 50-inchi savol. Bizda beribdi. Geometrik progressiyada dotda b1 + b4 chetki xatlar yig'indisi 27 ga o'rta xatlar ko'paytmasi o'rta xatlar ko'paytmasi 72 ga teng deyapti. Bizda nimani so'ragan? B3ni so'ragan. B3 teng nima deb so'ragan. Hop, endi qaranglar. B2 ko'paytirib B3 har doim teng bo'ladi. B1 ko'paytirib B4 ga u ham teng ekan 72 ga. Endi qaranglar. B1 + B4 teng ekan 27 ga. Vet teoremasidan foydalansam ko'paytmasi 72 yig'indisi 24 degani B1 teng 24 ga. B4 teng 24 ga B1 teng ekan 3 ga deyman. 3 bilan 24. Shunda B3 ham kelib chiqadi. Oddigina demak. B4 degani B1 ko'paytirib qonun kubi bo'tdan q teng bo'ladi 2 ga. Demak B3 ham teng bo'ladi 4 ga ko'paytirsam 3 6 12 ga teng bo'lar ekan. Oddigina ishlab qo'yilgan misol. Hop, keyingisi 51-inchi misol. Üçte olma. Dörtte nok. İkide. Bak. Al korona. Her kuna bitteden neçe xil usulda yeyish mumkin? Neçe xil usulda yeyish mumkin bo'lsa, demak nechta meva var jami bo'lsa-da, u 9 xil meva var ekan. Demak bir xillilarni bo'laveraman. 3 ta olmaga, 4 ta nokka, 2 ta bunga. Bu teng chiqadi menda, nechta chiqar ekan? Hisoblab o'tirmang. Demak 1260 xil usulda yeyish mumkin ekan. 52. Hop, keyingisi. Uch x kvadrat minus 10x plus 3 taqsim 3x minus 1 teng dotda 3x kvadrat minus 6x minus 1 dot. Minus 6x minus 1. Hop, shu tenglamani hech kim dotma ko'paytuvchilarga ajratsam, mana 3x minus 1 x minus 3 ga ajraladi. Mahrajimiz 3x minus 1 ga keladi. Teng dotda 3x kvadrat minus 6x minus 1. Bu murabbini qisqartiraman, faqat x ni teng emas deyman, 1 taqsim 3 ga. Endi buni ishlab qo'ysang, kvadrat tenglamani. Mana ham 3x kvadrat minus 7x plus 2 teng 0 chiqadi. Bu yerda x 1 teng chiqadi, 1 taqsim 3, x 2 teng chiqadi 2 ga. Mana bu bo'sh to'plam, mana buni olamiz javob sifatida. Xo'p.
Hop, keyingisi. Keyingisini keyingi doskada tushuntiraman. Savollar bo'lsa so'ranglar. Yana bitta doska qoldi, 5-6 ta misol shu bilan tugatamiz. Savollar bo'lsa so'ranglar. Qolti bilan qolchi. Tushuntirib bering. Nechini? Qolti bilan qolchi. 16. 40 kilogram suvda, suvda dodatda 5% tuz dodatda. Suvni tarkibida 5% tuz bor dodatda. 40 kilogram suvga qancha chuchuk suv qo'shsak, ya'ni tuzsiz suv qo'shsak, uni tuzi tarkibi 2% bo'ladi dodatda. Demak, 40 kilogram tuz suvda qancha tuz borligini aniqlashim kerak. Demak, 40 ga 5% ni topdim. 2 kilogram bo'lar ekan. Demak, 40 kilogram suvda 2 kilogram tuz bor ekan. Endi men o'sha chelakdagi suvga 40 kilogram chelakdagi suvga chuchuk suv qo'shsam, tuzni tarkibi o'zgarmaydi, chunki qo'shayotgan suvimda tuz yo'q. Faqatgina umumiy massa oshadi. Qancha qo'shsam ham umumiy massa pastda turadi mana. Va bu bizada proporsiyasi 2% bo'lsin deyapti. Tuzni tarkibi 2 taqsim 100 bo'lyapti. Surat o'zgarmagan, x teng bo'lardi 60 ga. Ha, chuchuk suv deb chalg'itibdi-da. Ustoz 41-chi bo'ldim qaraldi. 41-chi misol qaraysizmi? Mana shu qotida 5 ta 41-chi. 41-chi misolda trapetsiyaga tashqi chizilsa aylana, shunday bo'ladimi? Agar trapetsiyaga teng yo'li bo'lsa trapetsiya, unga tashqi chizilsa aylana, AAA bo'ladimi? Xuddi shunday bo'ladimi unga ham? Tashqilga aylana markazi qayerda bo'ladi? Asos bo'ladi. Trapetsiyani pastida bo'ladi, katta asosni pastida. Asosni bo'ladi. Ichkarisida bo'ladi. Yo'q, mumkin bo'lmaydi. Trapetsiyada, qara. Uch xil holat bo'lishi mumkin, mana trapetsiyaga. Uch xil holat bo'lishi mumkin. Qara, Asadbek, uch xil holat bo'ladi, kartalariga bog'liq. Bittasi mundoq bo'lishi mumkin. Bittasi diametr bo'lib qolishi mumkin. Markazda yotishi mumkin, bittasi vafsha umuman markazdan tashqarida yotishi mumkin. Bu qo'shimcha shartlariga bog'liq. Ustoz? Nima? 51-chi misolni boshqa usullar ham bormi? Yo'q, mana shu eng oson usuli. Rahmat. Domla kengidan ko'raversak bo'ladi. 51-dan ko'ramiz. Yana bitta tushuntirib ora olasizmi? Mana nechta meva bor umumiy? 3, 4, 2, 7 ta, 9 ta meva bor. 9 ta mevani shunaqa yeyish kerakki, har kuni har xil yeyish kerakki, yoki kuniga bittadan yesa necha xil usulda yeyish mumkin deyapti. Demak, bir xillarni bo'lib olishim kerak. Bu xuddi mana bunaqa savolga o'xshaydi. Matematika. Matem so'zini deyapti yoki matematik so'zini deyapti. Nechta xil usulda taxlash mumkin deganda o'rnini almashtirib, demak, nechta harf bor? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. 9 faktorial deyman. Bir xilliklar nechta? 2 ta bor, 2 faktorialga bo'laman. A 2 ta bor, yana 2 faktorialga bo'laman. Va T 2 ta bor, yana 2 faktorialga bo'laman. Shu savol bilan bir xil, faqat boshqacha so'zlar bilan bergan. Ha, tushunarli bo'ldi. Rahmat kattakon. Artini boshqacha qilsak bo'lmaydimi? Nimasini? Artini mana kuniga bittadan emas, misol uchun kuniga ikkitadan olma bitta nok yesa bilan shunday desa. Endi sharti cho'zilib ketadi. Olmalar yetmay qoladi, noklar yetmay qoladi. Kuniga bitta nok yesa, uchinchi kuniga ikkita olma qolmaydi. To'g'ri, bitta savolim bor edi. Ketsak bilan. Mana keyingisi. Soz maylami? Aha. Mana bu 48-chida 0 gradus qo'yardik-ku. Aha. Agar mana shunaqa savol berilsa-da, formulaga tushadigan, masalan, sinus 2x ko'paygan kosinus 2x formula esdan chiqib qolgan paytda 0 qo'yiborsa bo'ladimi? Bo'ladi, faqat aniqlangan sohaga qarash kerak, aniqlangan sohaga kirish kerak. Masalan, makhrajda hozir bizada katangens bo'lganda mumkin emas edi 0 qo'yish. Mana bu yerda katangens bor-ku. Qo'yib yuborganimiz mumkin, lekin katangens alfa ning o'zi bo'lganda mumkin emas edi.
soddalashtirish so'raydi-yu bizada kosinus tangens katangens kabi. Alfa o'rniga qiymat qo'yib ishlasak bo'laveradi bemalol. Ustoz kengilar o'taylik. Endi sabr qilinglar, bilaman keyingisiga o'tish kerakligini. Faqat savolga javob bera olaman. Keyingisiga o'taman. Savol bo'lsa so'ranglar, bo'lmasa keyingisiga o'taraman. Hozir boshqa savol yo'qmi? Insonni ko'rib ko'ring. Savol yo'q ustoz. Bor, bor. Qaysi savol? Birinchi savolga qarab oling. Qarabarmi? O'zi shartlarda berilganmi-da shu burchaklar bilan tomonni aniqasi? Bergan, bitta mana deganali o'tkir burchagini teng 2 ga bo'ladi degan. Bo'ldimi? 46-chi misolda boshqacha usul bormi? 46 nimi? Ha. Oson-ku? Faqat boshqacha usul. Juda qulay-ku mana shu, mana shu qo'shilda ishlaganman, boshqacha usulni o'ylamaganman. Juda oson-ku, bitta noma'lumni tenglama. Osonroq. Ha, keyingisiga o'tamiz. Keyingisiga o'tamiz. Oxirgi misollarimiz bugun uchun cho'zildi deganda ham juda soatimiz bir bo'lib qoldi. Xo'p, keyingisi. Ha. Bizdan beriyotki piramidaning 8 modan o'tsinmi? Xullas. 8 dan savol. Piramidaning uchlari plus yoqlari soni yig'indisi teng bo'ladi 46 ga. Bo'lsa uchlari va yoqlari yig'indisi 46 ga teng bo'lsa, bizdan so'ra diagonallar asosida nechta diagonallar bor deb. Asosidagi diagonallar sonini so'ra. Demak, formula bo'yicha topib olamiz. Oddiygina uchlari plus yoqlari teng qirralari plus 2 bo'ladi. Bu ham teng ekan, qirrasi teng ekan 44 degan. Piramidada nechta qirra bo'ladi? Har doim teng 2n ta bo'ladi. Chunki asosida nechta qirra bo'lsa, shuncha qirrasidan yonidan chiqib bitta nuqtada tutashadi. Demak, n teng ekan 22. S asos diagonal. Diagonal asoslari. Diagonal asoslari teng bo'ladi. 22 ko'paytirib 19 taqsim 2 bo'ladi. Bu teng bo'lar ekan nechta 209 ta. 209 ta diagonali bor ekan asosida. Xo'p, keyingisi 48 49 2 hovuz. Quvurni 2 hovuz to'ldiradi. Xo'p, 2 quvur. Hovuzni birgalikda birgalikda 5 soatda to'ldiradi. 5 soatda to'ldiradi. Agar birinchisi birinchisini 2 barobar kamaytirib agar birinchisi 2 marta kamayib naporini aytyaptida kamayib ikkinchisi 2 marta oshsa oshsa
4 saatte toldurada dağıt. Tor saatte toldurada. Birincisi kançada toldurada dağıt. Birinci kovur. Birincisi kançada toldurada dağıt. Ha, şimdi boydaki harfni nima matnli masalan yechilishidan topamiz. 1 taqsim a plus 1 taqsim b teng ekan 5 soatda to'ladi 1 taqsim 5. Endi birinchisini 2 marta kamaytirsam degani 1 taqsim 2 a bo'ladi. Ikkinchisini 2 marta ko'paytirsam 2 taqsim b bo'ladi. Teng ekan 1 taqsim 4 ga bo'ldi. Proporsiya qilib ishlasam Mametdan 5 A plus B M teng bo'larkan A B ga. Tushunarli? Mametdan. Hop, ishlaydigan bo'lsam 8A plus 2B emas teng bo'larkan A B ga. Bu ikkalasini teng qilib olsam A teng B ga kelib chiqadi. A teng B bo'lsa, demak 1 taqsim A plus 1 taqsim A teng ekan 1 taqsim 5 ga. Bu yerda A teng ekan 10 soatda to'ldirar ekan bitta o'zi. Birinchi hovuz. Hop. Keyingi savol. 50-chi savol. Uch 10 ko'paytiruv. 10 ko'paytiruv. Qo'sh ichida 3 logarifm. Hop. Bu nechinchi asosga? 3-chi asosga ko'ra 4 ni 4-tinchisi bo'lib 14 dot. Bo'lib 14. Shuni hisoblang degan. Hop, men buni ishlab oladigan bo'lsam 3 logarifm, men 1 taqsim 3 oldinga chiqadi-da 3 bo'lib chiqadi. Logarifm 3 asosga 4 asosga ko'ra 4 bo'lsa, bu teng bo'ladi 27 ga. Demek 10 ko'paytiruv 27 plus 14. Shuni hisoblab qo'ysanglar javoblar kelib chiqadi. 125 taqsim 7 ga. Hop, keyingi savol. Kombinatorika. Hop. Bo'ldi. Xullas, bu savol tushmagan. Men o'zim ixtiyor chartda o'tib berdim. O'shaning uchun ovozinglar yoqaman. Yaxshi tushunishinglar uchun. Bitta turda bitta savol o'zgarsa, qanaqa bo'lishini tushunasiz. Qaranglar, kombinatorikada bitta so'z o'zgaradi, lekin savol boshqacha bo'lib ketib qolishini ko'rasizlar. 51. Hop. Aytdikki, qaranglar. Birinchisi 3 turdagi kitobni 3 turdagi kitobni 12 ta bolaga necha xil usulda berish mumkin deyapti. Birinchi savol bu. Keyingisi B deymiz. 3 ta har xil kitobni 3 ta har xil kitobni 12 ta bolaga. Ha, 3-chi savol emas. 3 ta bir xil kitobni 3 ta bir xil kitobni 12 ta bolaga necha xil usulda berish mumkin deyapti. Tushunarli, mana shu ko'rasizlar, bitta so'ziga farq qilsa o'zgarib ketadi. 3 turdagi kitobni 12 ta bolaga necha xil usulda berish mumkin desa, kitobimiz bu yerda cheksiz. U 3 ta turi bor. Masalan, birinchisi Navoiy, ikkinchisi Bobur, uchinchisi Muqulning bo'lsa, kitoblari. Cheksiz bor, nechta turdan bor. Har bitta bolaga berib chiqishimiz kerak. Tushunarli, buni ikki xil usulda ishlash mumkin. Birinchisi 3 tadan, 3 ta kitobdan 12 ta deb tuzishimiz kerak. Tushunarli? 12 ta bolaga, 12 ta bolaga takrorlidan bo'ladi bu. Takrorli bo'lsa, demak bu emas. S deyman. Takrorli 3 dan 12 bo'ladi. Buni ishlaydigan bo'lsam
S 15, 14'dan 12 bo'ladi. Bu ham teng bo'ladi. Hop, 14 faktorial 12 faktorial 2 faktorial. Demek bu teng bo'ladi. 13 ko'paytirib 7. 91 xil usulda berish mumkin ekan. Keyingi esa 3 ta har xil kitobni 12 ta bolaga necha xil usulda berish mumkin desa, har xil kitob bo'lgan uchun har xil kitob. Hop, buni ishlaymiz. İşte türlü kitap bu A'ya düşerdi bizden. A 12'den 3 bo'ladi. Demek 12 faktoriyel taksam 9 faktoriyel o'zi bo'ladi. Demek nechidir chiqadi bu 12, 11, 10 bo'ladi. Bunu çizib ishlasanglar ham chiqadi. Demek birinchi kitap, birinchi bola 12 xil birinchi kitap 12 ta bolaga berishimiz mumkin. İkinci kitap 11 ta bolaga berishimiz mumkin. Uchinchi kitapni 10 ta bolaga berishimiz mumkin. Bunda ham chiqadi. Endi 3 ta bir xil kitobni 3 ta bir xil kitobni nimaga deyapti? 12 ta bolaga bo'lsa, endi bu S 12 dan 3 bo'ladi. Demek 12 faktori 3 faktori 12 9 faktori deymiz. Bu teng bo'ladi. 11 12 10 deymiz. Taqsim 6 bu bilan bu qisqarar 220 xil usulda berish mumkin ekan. Tushundinglar, savollaringiz bo'lsa beringlar. Bitta savol bo'ldi. Bessiga. 3 ta har xil kitobni 12 ta bolaga deyapti. Demak, bu har xil kitob ekan. Shu 12 ning kubi bo'lmaydimi? Ali formulaga tushadi. Ali qanday unda bo'ladi? Bu yerda 3 ta dona kitob bor. 3 ta kitob bor. Tarqatishimiz kerak 3 ta kitobni. Birinchi kitobni nechta bolaga bera olasiz? 12 ta ya. Ha, ikkinchi kitobni 11 taga bera olasan, uchinchi kitobni 10 taga bera olasan. 10 taga. Agar bitta bola 2 ta yoki 3 ta kitob olishi mumkin bo'lsa, 12 ni kubi bo'lib qoladi. Shu yozmaganda ustoz hozir yozgan. Ha, yo'q, o'zi tarqatish mumkin deyapti-da. Endi sen shunaqa ishlashing kerak. Agar o'tta takrorli bo'lsa, senga shart beradi. Takrorlanishi mumkin podarka olgan odamda qo'shimcha qo'yib qo'yadi. Takrorli desa Ha. 12 ta kitob bo'ladi. Ha, 12 ta kitob bo'ladi. Agar 3 ta kitobni 12 ta bolaga bersa, bunda 12 ni kubi bo'ladimi? 3 ta kitobni istalgan usulda 12 ta bolaga qanaqa taqsimlash mumkin desa, 12 ni kubi bo'ladi. Birinchi ish nima ekan? Istalgan usulda. Borasizlar, bitta so'zni farq qilsa qanaqa o'zgarib ketar ekan, mina to'g'ri. Ustoz? Evet. Keyin takrorsiz o'rinlashtirish o'rin almashtirishga ham bitta misol aytasan, faktorialli, masalan, pli formula. P n bo'lsa n faktorialli bordiku emasmi? 5 ta kitobni necha xil usulda taqlash mumkin? 5 ta kitobda, ha? Keyin qarang, siz 3 ta detalni 3 ta qutiga joylashtirish mumkin qancha? Shu 3 faktorial bo'ladi. Qanday bo'lyapti? 3 faktorialli. Mana 3 ta ruchka bor. 3 xil ruchka bor mana. Bittasi mana ko'k. 3 ta kitob. 3 ta har xil detalni deyish kerak. 3 ta har xil detal yoki 3 ta har xil quti deyish kerak. Bittasi har xil bo'lish kerak. Mana. Mana birinchi qutiga solishim mumkin, ikkinchi qutiga solishim mumkin, uchinchi qutiga solishim mumkin. O'zaro 3 faktorialda joylashadi-da bular. Ayam bitta savol bersam bo'ladimi? Aha. 5 ta detalni 3 qutiga bo'lsa-chi yoki 4 qutiga? 4 qutiga bo'lsa-chi 5 ta har xil detalni 4 qutiga. Ya endi bu yerda shart qo'yish kerak-da, hamma qutiga solinish shartmi yo'qmi? Bitta qutiga bitta solinadi. Shunaqa shartlari bor-da, o'shaning uchun bundan qiynamaydi sizlarni. Ha, bo'ldi. Rahmat. Hozir bitta savolim bor edi. Aha. Alo, trigonometriyadan. Ha. Sinus 2x. Sinus? Sinus 2x. Aha. Teng kosinus 3x. Sinus 2x teng kosinus 3x. Hop. Tenglamani eng kichik musbat yechimini toping. Bu agar qaranglar, kosinus. Sinus ishlatsa uzoq ekan. Anaqasi yo'qmi? Eshitinglar, oson usulni o'rgatyapman. Sinus x kosinus x beradimi? 2x + 3x ni pi taqsim 2 ga tengmiz. Demak, x teng ekan pi taqsim 10. Eng kichkina musbat darrov 10 ekan. Bu faqat sinus bilan kosinus uchunmi? Ha? Bu faqat sinus x, kosinus x uchunmi? Agar tangens x teng, masalan, kotangens bir nimalik kelsa-chi, u qanaqa
2 tengimiz ha? Tengimiz katengimiz bo'lsa, pi taqsim 2 tengimiz. Yaxshi. Mana endi savol bor-da, domla. Aha. To'g'ri paralelepipedning asosi rombdan iborat. Ha. Uning tomoni paralelepipedning asosi rombdan iborat, ha? Ha. Uning tomoni A va o'tkir burchagi alfa. Qaysi? Asosini tomonimi? Yo, uning tomoni deb qo'ygan, shu asosini tomoni. Ha. O'tkir burchagi alfa. Aha. Kim bu paralelepiped alfa burchagining uchidan o'tib, kesimda burchagi alfa taqsim 2 ga ega teng romb hosil qiluvchi tekislik bilan kesilgan. Tushunmadim. O'sha paralelepiped alfa burchagining uchidan o'tib, bitta kesimda burchagi alfa taqsim 2 ga teng romb hosil qiluvchi tekislik bilan kesilgan. Adashmasam, tushunishim bo'yicha mundoq bo'ladi, adashmasam. Ha, keyin shu kesim yuzini toping degan. Qarasiz, qayerda ko'rdingiz bu savolni? Buni bitta tanishim tashlaganda-da. Hozir buni chizib topish kerak, vaqt ketmasmaylik. Hozir bosh qotib qolgan. Kombinatorika masallarni turini qanday qilib aniqlab oldingiz? Buni endi opt. Opt bilan keladi bu. Savolning mazmuniga tushunish kerak-da. Misol uchun, masalan, sizga beryapti, deylik, 8, 11, 14 deb beryapti. Qaysi progressiyaga tushasiz, arifmetik deysiz-u? Bunda o'zi aytib turibdi, foydasi bor. Bu ham aytib turibdi-da, shunaqa uning uchun ko'proq misol aytish kerak-da, shunda ko'proq esda qoladi. Rahmat. Chunki buni hozir bitta misolda, hozir so'zini bitta o'zgartirsam, hozir deyarli 90% bola adashadi. Chunki deyarli 90% odam kombinatorikani mohiyatan emas, formulaga tushish qobiliyatidan yodlaganda shu ularni xatosi bo'ladi. O'shaning uchun bu ko'proq mohiyatiga tushunish kerak. Nimaga S ga qo'yibdi, nimaga P ga qo'yibdi, nimaga A ga qo'yilyapti degan narsani mohiyatiga tushunsa, misol o'zgarsa ham savoli o'zgarmaydi-da. Bemalol topsa bo'ladi. Qandaydir bir masallari bir o'xshashda bir-biriga. Shuning uchun ha. O'xshashi uchun o'zgina qiyinroq bo'lyapti. Misol uchun 3 xil kitobdan nechta 5 talik buket sovg'a yasash mumkin bo'ldi. Ha. Takrorli. 3 xil kitobdan 5 talik sovg'a necha xil usulda yasash mumkin bo'ldi? Takrorliga tushib olib, S tevasi chiqcha 3 dan 5 bo'lib, o'sha to'g'ri. Shu to'g'ri. Yana bitta savol bor edi-da. Aha. 10 ga bo'lganda bir qoldiq qoladigan va raqamlar takrorlanmaydigan 3 xilni qo'ndim deyshtdi. Ha, 10 ga bo'lganda bir qoldiq qoladi degani oxiri 1 bo'ladi, majbur. Boshqa raqam bo'la olmaydi. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Endi raqamlar takrorlanmaydi degani birinchi raqamimiz 9 xil, ikkinchi raqamimiz bu 8 xil bo'la oladi-da. Chunki 0 ni ola olmaydi, 1 ni ola olmaydi, endi bu ikkalasini ola olmaydi 8 ta. 64 ta bor ekan. 8 8 ni ko'paytirib qo'yamiz, bo'ldi, to'g'rimi? Ko'paytirib qo'yamiz, ha. Savol bersam bo'ladimi? Aha. A, BC uch burchakda B burchak to'g'ri. Aha. D nuqta. Bir yerdan adashmasam. Aylana chizib, aylana markazidan balandligigacha masofa. Yo'q, boshqa. A, B. D nuqta gipotenuzani A uchidan boshlab hisoblaganda 1 va 11 ga teng bo'lgan bo'laklarga ajratadi. X ga 11x, hop. D bu. BD ning eng katta qiymatini toping. Hop. To'g'ri burchakni uch burchak ham bu. Hop, Mamet alfa desam, bu yerda alfa desam, bu 90 minus alfa bo'ladi. 90 minus alfa. Hosiladan chiqarmoqchi bo'ldim, lekin manfiy son. Eng katta qiymatidim nimani aytgan?
BD'nin en katta qiymati uzunligi. Boshqa hech narsa bermaganmi? Yo'q. Salonga bog'liqmi bu? Tomonlarning uzunligi ham yo'qmi? Yo'q, lekin varianti bor. Yo, savol xato kamchiligi bor-da. Ha, demak xato ya? Ha. Ma'am, savol ko'ra olasizmi hasabingizga? Uzunligiga bog'liqmi bu hozir? Vektorlar bilan. Aha. BD'ni en katta. A vektör 12 minus 5. Katet bo'ladi da, katet. Hozir birman, nima deysiz? Savol beraverim. Yo, yo, alo, nimadir to'xtadingiz-da, mana shu misolga taalluqlimi-da? Ha, ha, bor. BD mana BD'ni menimcha en katta uzunligi bu katet bo'ladi da. Yo, yo, katet bo'la olmaydi. Chunki katet bo'lish uchun mana x lar 0 bo'lib qolish kerak. Katet bo'lmaydi, 90 gradus tushsa, 90 gradus tushsa bunaqa nisbat ajratib olamiz. Uni ko'ramiz, eng kichkinasi o'zi mana 90 gradus tushadi-da, eng kichkina masofa. Eng kattasi Mametga yaqin tushadi, bu savolga bog'liq. Hop, keyingi savol ko'raylik. Qandaydir kamchiligi bormi? Ha, kamchiligi bor. 12 u minus 5 ekan. 12 u minus 5. Shu vektor bilan AX o'qining musbat yo'nalishda hosil qilgan burchak kosinusini toping deganda shuni. Amalda A vektor chizish kerak 12 ga minus 5 ekan. Minus 5 Mamet. Mana bundoq ekan vektorimiz mana. 12 ga minus 5. Shuni dotni nima bilan? AX o'qining musbat yo'nalishi bilan. Aha. O'zidan mana buni hosil qilgan burchak. Hosil qilgan. Fitting. Mamet 5 keting. Kosinusini so'rayaptimi? Mamet 13 bo'ladi. Kosinusi 5 ta, 12 taqsim 13. Na, to'rtta savol bor edi. Eksperimentri ham bo'ldi. Ha? Keyin alo, kecha aktanta dedim-ku, aktantada bitta narsa kecha bilmadim, qanaqa yozdim, eslamadim. Buni to'g'rilab qo'ying, mana x o'qi, mana y o'qi bo'ladi. 1 2 3 4 pasi 5 tepasi 6 Mamet 7 bo'l 8 Z o'qi mana shu tepa pastida tepaga chiqadi Z pastga tushsa mana orqada aktantani tepaga chiqsa mana shu o'zi bo'ladi osongina masalan aktantani ajratish oson usuli buni to'rga bo'linglarda Mama y o'qi deylar, mama x o'qi deylar, mama birinchi chora, bu ikkinchi chora, bu uchinchi chora, bu to'rtinchi chora, chora emas, to'rtinchi aktanta deymiz. Bu z o'qi agar manfiy bo'lsa tega bo'ladi. Birni orqasida 5, ikkini orqasida 6, uchni orqasida 7, to'rtni orqasida 8. Agar masalan sizlarga 3 minus 2 minus 5 bersa, nechinchi aktantaga tegishli desa, x musbat. X musbat bo'lgan holat Mamet, Y ga manfiy bo'lgan holat Mamet va Z ga manfiy bo'lganchi 8 ga tegishli ekan bu. Shunaqa savollar tushganmi? Imtihonda tushganmi? Ha, kechami tushdi mana shaxs holatda. Qaysi sinfda o'tiladi? Nechinchi sinfda? 11-sinfda matematika kitobi, geometriya kitobida bor. Standart chetlanishlar tushmaydimi? Yo'q. 51 ga qarang siz. Aha. Mana bu 12 3 keyin 12 4 berdimi? Qana berishi. Qaysi biri? Mana boshi asi. Birinchi 51 ni birinchisi. Ha? 3 tadan nechta 12 talik? 3 xil kitobda nechta 12 ta bolaga podarka berish mumkin bo'ldi? Keyin nimaga 14 12 bo'ldi? Takrorsizdan takrorligi o'tdi. 14 qayerdan keldi? O'sha formulani bilasizmi? Takrorsizdan takrorligiga o'tishi? Yo'q. O'shani takrorlikdan takrorsizga o'tayotganda asosga buni qo'shamiz. 3 ga 12 ni qo'shib 1 ayirib asosga yozamiz. Tepa o'zgarmaydi. Doma menda bitta savol bor edi. Hop, hop. 4 ta matematika kitobi va 4 ta fizika kitobi bor. Ulardan ixtiyoriy 3 ta kitob tanlanganda 2 ta matematika kitobi chiqish ehtimolini toping deganda. 4 ta mate, nechta fizika? 4 ta fizika. Aha.
İhtiyori 3'te kitap tanlangende en kâmede 2'te matematik kitabı çıkmış. En kâmede 2'te kitap çıkmış ya. Evet. Matematik çıkmış mı? Ha. Birincisi, bitti matematik kitabı tartıyız. Neşte kitap var burada da 8'te var. 8 kitap var. 8 kitaptan çıkış ihtimali 4. Birinci matematik çıkış ihtimali. Ya Damla, 3'te ihtiyari tanlanıyordu ki, 3'te ihtiyari tanlanıyordu ki, 2 inkemeldi. 3'te ketmeket tanlanmadı dedi. Kayıt koymuyordu kitabı. Bu birinci kitabı çıkış ihtimali. Kengisi, ikinci kitabımız diyeyim, matematikte çıkış ihtimali. Yani 3'te matematikte 7'te kitap içinden çıkış gerek. Tünarlı mı? Buna kadar cevap yok da. Yok, ben hala tüketmedim. Çünkü ben hala. Tamam, tamam. Soru kanaka koyulgen? Ana şu 8'te kitapta içinden 3'te ihtiyari kitap tanlengen. Ki 3'te ihtiyari kitap içinden 2'te matematik en kâmede çıkışı. En kâmede sözü var. Yani ki en kâmede de yani 3'üncüsüye matematik çıksın deyimiz. 2'teden 6'te deyimiz. Ve koşamız. 4 taksım 8 plus 3 taksım 7 ve kopaytıramız koyganı fiziki çıkırsın da attı. Kopaytırıyoruz. Kopaytırı deyimiz. 3'üncüsü fiziki çıksa 6'te. 4'teden 6'te. Doğru bir de sağ olun orada. Ne demek ki ortada? Kosinüs 8 tan kosinüs 3 çıktı. Menga 2'de çıktı. 2'de matematik 3 sizga fizika çıktı 4'tanda. 4'ta bu. Doğru soru var attı. Aha. Bir de sağ ol var. Kosinüs 4x. Aa. Tan kosinüs 5x en küçük kıymat. En küçük müsbat yetişimi toplayınca şunay boyundaki de 2x, 3x de kıl bu topamızı. Yok, ben de koyarız. Kopya etmeye götü alayım, onu sana çıkardım. Kek köpya etmeye ötü oğlan nakini maklamız? Her bunun hakkında olasın. Ne var, siz gidiyorsun. Aa, böyle. Tamam, sol bu da. Sol bu arada. Ha. Y'den. Aha. 4 kosinüs kub 2x. Kattaramı Y'den 4 kosinüs kub 2x ha plus sinüs kvadrat 2x sinüs kvadrat 2x kıymetli sağlasın tabiini yanına bunu keltirip alışız gerek bunu karayın ben ne yapacağız minus ilde sönüttü ilde sönüttü ha karayın yok kub bilen kvadratta da hazır. Kub bilan kvadrat. Buni ma'nini kub bilan kvadrat bo'lsa, o'zingiz bilan ifodalash kerak. 1 minus kosinus kvadrat 2x deysiz. Keyin bundan hosil olasiz. Ko'pincha minimum va maksimum kelib chiqadi. O'shani topish kerak-da. Keyin shu funksiyaga qo'yib olasiz. Masalan, hosil olish qiyin emas-ku bundan. Hosilni 0 ga qo'yasiz, minimum maksimum chiqadi. O'sha nuqtalar olib kelib botga qo'ysangiz, bu birinchi usul hozir miya kelgan usul shu. 0 ga teng bo'lgan qiymatlarni olib kelib botga qo'ysangiz, minimum maksimum kelib chiqadi. Endi osonroq usulini o'ylayman hozir. Belgilash kiritib ishlab olsam bo'ladi, tezroq chiqadi. Endi belgilash kiritsam, mana to'g'ri. Ha, kub. Endi kubni hamma ham bilmaydi-da. Minus a kvadrat plus 1 bo'ladi-da. A minus 1'ü 1 aralıkta buladı. Ya yine bu tasıkı ya. Uşan için mamın uzdan hosil alayım. Kubliye gel. Hem kubliye hem kvadratlı kuruptu. En yaksı hosil alıp 0 geteng deyiz. Ki 0 geteng bölgen kıymetlerin alıp ki bulup ki koysuz. Maksimum minimum noktası gibi çıkan. Uşan bunu kıymetler sahası bu kadar. Tal bitti. Sağolun var. Tamla Hanım da cevabını bir taksim iki diyeceğim de. Bir taksım iki degen cevabını. Ha şimdi bir taksım iki degen cevabını. Mamın üçü kopaytırası ahırada.
Mana mana bu. Men shuni hisoblab chiqadimi yo'qmi? Mana bundan ketadi. 4 bilan 8 ketadi 2. Hop, 1 taqsim 14 bo'libdi. Endi mana buni hisoblasangiz. 4 bilan bu ketdi 2. Hop. 3 bilan bu ketdi 2. 4 bilan bu ketdi 3 taqsim 7 mi? Adashmadim. 3 taqsim 7. Ana endi buni 2 tadan bersangiz 7 taqsim 14 bo'ladi. Javobimiz 1 taqsim 2 chiqadi. Ustoz, ma'lum. Shu nimaga 3 3 ko'paytirilyapti shu? Chunki qaysi biri birinchi fizika chiqishini ahamiyati yo'q deymanda. Oxiri fizika chiqdi, ikkinchi fizika chiqishi ham mumkin, birinchi fizika chiqishi ham mumkin. Farqi yo'q. Muhimi ikkitasi matematika chiqsa bo'ldi menda. Ha, rahmat. Ega shu tahlil qilingan savollarni qayerdan olsa bo'ladi? Nima qilingan? Tahlildagi savollarni qayerdan olsa bo'ladi? Mana tahlildagi savollar, ko'rdingizmi? Ustoz, bitta misol bor. Rahmat ustoz. Yozib olasizmi? Ha. Ilza ustiga. Ha. 3x kvadrat minus 7x plus 2. Plus 2. Ha. Ildizni yoping. Minusdan. Minus ha. Minus, minus, minus. Aha. Minus. Aha. Yana, yana ildiz oching. Ha. 2x kvadrat plus 3x minus 2. 2x kvadrat plus 3x minus 2. Ha. Teng. İldiz otu ya. X kvadrat plus 2x. Aha. Tengle bana ildiz arayın mısın doping diye. Bitti ildizi minus bırak ya. Bitti ildizi mi? Hatta bildim. Kopayı tutular gelişir. Tamam 3x minus. 3x minus 1. X minus 2 bölgede. Kopayı tutular gelişir. Tamam mı? Doğru mu? Aha. Kengisi var mı ya? 2x minus plus 2 x minus 1 desem. Yok bulmadı. 1'e 2 değil. 1'e 2 desem. Ama plus bulmadı bu minus. Yok. Doğru mu? Yok. Doğru. Kvadrat plus 3x minus 2. Mehmet'ten. Doğru doğru. Ama plus minusi da adashmadik mi? Bittasi chiqib ketish kerak. Mana shu adashyapmiz. Mana bu plus bo'lsa kerak mana bu. Plus 7x bo'lsa kerak. Hozir yo minus 7x plus 2 degan. Yo mana shu plus bo'lish kerak. Yo minus degan, plus demagan. Bu yozib chiqilgan misolmi yo konkret kitobdagi misolmi? Bu tashlangan misol, yozib chiqilgan. Eski misol edi bu. Mehmet plus bo'ladi chunki hammasi x plus 2 bor-ku. Qisqartirib olish kerak. Tushundingmi? Ha. Endi Mehmet ham plus bo'ladi. Yoki Mehmet demaymiz. Xullas x plus 2 chiqish kerak. Men qisqartirib yoraman-da, bitta x ni teng deyman. Minus 2 ga deyman. Ha, bittasi minus 2 chiqdi deyiz. Ha, endi mana mana qoldi. Kvadrat qo'shirib yoraman mana bu. 3x plus 1 minus 2x minus 1 teng deyman. Ildiz ostida x. Kvadrat qo'shirib ishlab tashlayman. Tushunarli? Aniq mana shu bu yerda adashgan bo'ladi. Yana bitta trigonometriya bor edi-da. Xo'p. Konus asos yuzi 36 pi, yon sirti yuzi 60 pi. Xo'p. Konus ha? Pi r kvadrat teng 60 pi. Asos yuzi teng asos 36-da. Bu 60, xo'p. Savol unga ichki chizilgan aylana sharni radiusini toping. Ha bo'ldi, Mamatdan topasan, bu mana bu ketsa r teng 6 mi? R teng 6 bo'lsa l teng 10 mi? O'q kesimni olsangiz sharga undan bo'lib qoladi. Uch burchagi tengol uch burchakda. Mana tengollik bo'ladi. Mamet 10. Mamet 6 bo'lsa 8 bo'lib qoladi. Radiusini topib olasiz. Radiusi bisektrisalar kesish nuqtasida bo'ladi.
Mehmet x bo'lsa 8 minus x deysiz de. 10 taqsim, mana 6 taqsim x, 6 taqsim x teng deysiz, 10 taqsim 8 minus x deysiz. Radius topib olish kerak bo'ladi. Bu yerda 48 minus 6x teng 10x ga x'imiz teng ekan 16 to'rgami? X teng ekan 3 ga. Radius nimani so'ragan mendan? Shar radiusini. Shar radius 3 ga teng ekan. Uchta savol bor edi. Aha. ABC uchburchak berilgan. Aha. Shunda BD va CE medianlari bor. Ular o'zaro perpendikular. Hozir bir mana mashq o'chirib kerak emas bular. Domla YouTube'ga ham bir qaramadingizda. Savol bor ekan. Uzunda joy bor-ku, kirsa bo'ladi YouTube'dagilar. Xo'p. ABC uchburchak. Aha. BD va CE medianlari o'zaro kesishib perpendikular. BE BD BD CE. Xo'p. BD 9 ga, CE 7 ga teng. Xo'p. Abdurizoligin uchburchakning yuzini topish kerak. Xo'p, 2 ga bir nisbatda bo'lsa, Mahmet 6 ga 3 bo'lib qoladimi? Yetti mi mama, sakkiz mi? Yetti. Abi yettini ikkiga uchga bo'lib, 14 taqsim uch bo'ladi Mahmet. Doğru mu? Mahmet yetti taqsim uch bo'ladi. Ana endi mana uchburchakning yuzini topa olaymanmi? S teng deyman. 14 taqsim uch, ko'paytirib olti, ko'paytirib bir taqsim ikki. To'g'ri burchakli uchburchak-ku? Da. Abi mana shuni hisoblasam. Amanda bu mana bu ketadi 7 42 taqsim 3 bo'ladi. To'g'rimi? 14. 42 taqsim 3. Mana 7 qoldi, 42 taqsim. Mana buni ham qisqartirib yuborsam 14 bo'ladi bu. To'g'rimi? 14. Endi Mahmetda bundan mediani topganda teng 6 ga bo'linarmidi? Mana 2 tasiga teng bo'lsa 3 ga ko'paytirib yuborsam s teng bo'lar ekan 42 ning o'ziga. Savol bor edi. Rahmat. Y teng x. O'zi e'tibor beringki, keyingi safar ishlamoqchi bo'lsangiz, medianlar perpendikular kesishi uchburchakningiz mana shu medianlar ko'paytmasiga teng bo'ladi. Faqat mana bu ko'paytirib, mana buni uzunligi. Bu adashtirib yuboradi, shuning uchun bermayman. Y teng x. Y teng x. Keyin y sig'il trapetsiyadanda y teng x minus 6. Aha. Keyin y teng 0 chiziqlar bilan chegaralangan shaklning yuzini toping. Ha, buni chizib olishingiz kerak. Ilzasida x degani, ilzasida x masalan mana bundan ketadi bu. To'g'rimi? 0 da 0, 1 da 1, 4 da 2, 3 da bundan ketadi. Keyingiz x minus 6, 1 qo'ysam, 0 qo'ysam, xullas mana bundan 0 da minus 6 dan o'tadi. 6 da 0 dan o'tadi. Mana. O'zidan mana buni so'rayapti. Tushundingizmi? Hozir 0 6 oralta olamizda ayirib boshlang'ich olamizda. Mahmet 6. Yo'q, endi buni boshqacha ishlaysiz. Siz Mahmetdan kesish nuqtasini topasiz. 9 deydi. Qachon kesishadi? 9 ni qo'ysangiz kesishadi. Ha. Siz nima qilasiz? Integral deysiz, 0 dan 9 gacha ilzosni x dan olasizda, sizda to'liq yuza kelib chiqadi. Ayirib tashlaysiz uchburchakning yuzini. Mana 9 ku. Mana nechta bo'ladi? 9 qo'ysangiz 3 mi? 3. 3 ga 3 bo'lsa, 3 ko'paytir 3 taqsim 2 uchburchakning yuzini ayirib tashlasangiz, mana soha qoladi. Rahmat. Bitta savolim bor, Domla. Ha? 4 4 burchak. Aha. 4 4 burchak kattasi o'z teng 3 ga bo'lingan. Ha. Keyin o'sha nima tomonlarni A, B, C, D belgilab olingan o'sha teng o'rtadagi uchi P deyilganda, keyin A uchi bilan D uchidan ikkita nima tushirilgan, chiziq tortilgan. Asosan teng 3 ga bo'ldi, keyin asosan teng 3 ga bo'lganidan keyin Yo, tepadagi asosda, tepadagi. Ha, mana tepadagi teng 3 ga bo'ldi.
A. Teng ortasidan A bilan D'ga chiziq tushiring. Mana bu ortasidanmi? A, ortasidan. D sini ortasidan, ha? A, teng ortasidan. Teng ortasidan nima qiling endi? A bilan B'ga to'g'ri chiziq tushiring. Bunda. Uchburchakda, uchburchak. O'sha uchburchak, nima to'g'ri burchak, uchburchak. O'sha P nuqta to'g'ri burchakga. Mana to'g'ri, ha? A. Bizga katta asosi AB'ni C deb beribdi-da. Aha. 8. Aha. 8 ga teng. Shu AB P uchburchak uzun toping, deyapti. A. Uchburchak uzun toping. Yo, uchburchak uzuni. Ha, masha, esa so'rat. Hop, qarang. Bu trigonli bo'ladi. Teng yo'lli bo'ladi. Shunday... Mamet 4 ildiz ostida 2 bo'ladi. Mametdan 4 ildiz ostida 2 bo'ladi. Ha, bo'ldi, 32 chiqdi. Ha. Bo'ldi, nima muammo? Ha, bo'ldi, bo'ldi. To'g'rim deb so'radim. Siz yaptan misolda. Aha. Yozib oling. Uzun ustoz, uzun olsanda. Hop. İki çıkmayı bunu alacağım. Töplamını, çeksizliğin kanaya anıklası da bile ustoz. Ne bana? Töplamını. Ha. Bana düşükken iken de bana töplam degen, çek, kayıs bir çeksiz degen de cevaplam vergen. Minus 2020 küçük yok ki ten x'ke x küçük yok ki ten 2020'dan x ten x tekişli z degen. Ha, bu cheksiz. Chunki 2020 dan kichkina bo'lgan butun sonlar nechta bo'ldi? Manfiy son ham kirib ketgani uchun cheksiz ketadi keyingisi. Ustozingiz oching. O'zi bu bitta cheksizni so'ragan shu. Ha, shu cheksiz bo'ladi. O'zi. Ha, oraliqqa qo'yganingizda cheksiz ketsa, o'sha cheksiz bo'ladi. Agar cheklanib qolsa, chekli bo'ladi. Minus 2 yu minus 1 oralığıda x tekişli r büse çe? Biyam çeksiz. Biyam çeksiz ha? Biyam çeksiz. Agar natural son büse 1000 ön bile 2000. Çünkü natural son büse. Natural son büse. Ha. Lekin natural ya kanaka vergen kıymat. Natural kaytari? Natural ki 1000 ön 2020 oralık. Oralığı mı? Agar oralık verse natural son her zaman çekli. Ha. Siz aytdim yozgan. Ildiz oching. Aha. 36 x kvadrat. Ha. Minus x. Aha. Plus 36. Ha. Ildizni yoping. Plusdan. Ildiz oching yana. X kvadrat plus. 36 x. Plus 36. İldizni yoping. Teng x kvadratga. Tenglaman yeching degan so'z. Belgilash kiritilishdan ana. Ustoz shunga qanaqa qilib belgilash kirsa bo'ladi, lekin tushunib bo'lmadim unga belgilash. Sal murakkab bo'ldi-ra. Ha. Buni belgilash kiritayotganda, buni ishlayotdim hozir, eslab oling. Ishlamadim, menga ko'zim tanish tuyulyapti bu. Ana bunu ko'paytmasin ishlagandingiz domla. Ko'paytmamadi u. Ha. Ko'paytma bo'lsa, shu tanish tuyulyapti xo'p bo'lsa buni x kvadrat a deb belgilasam. Domla 36 ga bo'lib hisoblasa bo'lmaymi? Unga ham hech narsa kelib qolmaydi. Keladi, keladi. Javoblar bormi? Ya javob yo'q, o'zi shuna shart bergan. Reshit uravnenie deganda tenglamayishing deb qo'ygan ruscha. Buni xo'p, nima hisob bo'ladi? Xo'p, bunda deylik
Buna tahminen belgeleş kırtış gereğimi de adışmasam oldu bilmedim. 36 x kvadrat minus x adısam. Zahaz buna kısaola çöme yaptı. Ver hazır önce muhammas bu. Buna ertege kare veri. Hazım iyi yetiyat. Sen yana giden kısım yaptı belki. Ertege hareket kuramam buna. Hıb hıb söz. Bana bir soru vardı. Aha. Abetin bir iş. Aha. Asetin gitti. Aha. A plus turbe plus 3C. Aha. En katta kıymeti mi? En küçük kıymetini. Bu natural soğumu natural mas mı? Başka şart etmeyken. Ya etiş kere. Natural. Natural bütün son değil mi? Natural son da bilgen. En de en katta kıymetini sorarsa, yok ki en küçükine kıymetini sorarsa, esiyle de olsun ki. İkkalesi de barını en küçükine sorarsalar, en katta skep çıkardı. İkkalesi de barını en küçükine sorarsalar, bunu en katta skep çıkardı. Bu da en katta, nime geteng bol alıydı. Bütün son degan mı? Bu prosta adli sorarsa kere, a teng bir deyimiz. B teng beş deyimiz. A teng bir deyimiz. S teng deyimiz. Yeti kıymetini koysam bolla. Nusbat haqiqiy son desa. Ha? Haqiqiy son desa. Ya, u top bo'lmaydi buni. Nusbat haqiqiy son degan ekan-da. Nima degan? Nusbat haqiqiy son. Nusbat haqiqiy son? Ha. Bu qiyin, u ashi qiyin bo'lib ketadi bu hozir. Nusbat butun son degan. Nusbat butun deyish kerak adashmasam. Nusbat butun deb chiqqan boya. Savolda aynan ko'rdim. Ha, musbat butun bo'lsa mana. Lekin musbat rasmga olingan mana, rasmga olingan, lekin musbat haqiqiy son deb yozganman kitobda deb. Qancha qilsa chiqadi-yu? Men ham ko'rganim o'shani. Buni ham tushunasiz. Bu qiyin bo'lib ketadi-da, hozir masalan hozir masjidda eng katta javob nechchi ekan? Aytingchi? 82. 82 dan katta javob chiqarib beraman haqiqiy yechimida. Masalan a teng deyman, qarang. A teng deyman 0.001 deyman. Haqiqiy musbat butun yechim emas, haqiqiy musbat yechim, to'g'rimi? Endi b teng necha bo'ladi? 5000. 500 a? 5000 emas, 500. 5000. Endi s teng bo'ladi 7000 mi? Endi qo'shing buni. Ko'rasizmi, cheksiz ketadi. Buni aniqlab bo'lmaydi, shuma? O'shaning uchun musbat butun bo'lish shart bu. Mana endi qo'shing 80 dan ancha katta son bo'lib ketadi. Davlat qo'shitsa bo'ladi buni. Nima qilsa? Qo'shi. Yo'q, bu butun sonni topish iloji faqat butun sonni topish mumkin hozir buni. Mana masalan, sani ham bayga orqali ifodalang bitta. Teki o'rniga qo'ying. B bilan seni uchala harf bilan bitta harf deb ko'rsatib olish kerak. Eng kichigini so'ragan, ha. Eng kichigini so'ragan. Kichigini so'rasa va haqiqiy desa, ana endi bu yerda ishlash mumkin bo'ladi. Hammasini bir xil noma'lum orqali ishlatsam, deylik masalan, B teng deyman, 5 taqsim A'ga. S teng deyman, 7 taqsim A'ga mi? Ok, qo'yaman. A plus 20 taqsim A plus 21 taqsim A. Tushunarli? Kvadrat teng nima? Buni ishlasam, hammasiga A dan beraman, to'g'rimi? A kvadrat plus 41 A 41 A teng 0 deyman. Masalani men ishlasam, qo'shidan emas, masalan, hosil olib ishlasam ham qiymatim kelib chiqadi, ma'lumno bo'l. Masalan, eng kichkina qiymatini topishim kerakman. Nima qilaman? Hosil olaman. A'ga nisbatan hosil olsam. A'ga bo'lvorsam hozir shunaqa. Masalan, hosil olib qo'yaylik. Masalan, hosil olsak. A plus 41 taqsim A dan hosil olsak. Nima bo'ladi? A'ga nisbatan 1 minus. Mana buni hosillasa nima bo'ladi? 41 taqsim A kvadrat. 41 taqsim A kvadrat. 41 taqsim A kvadrat. Minus tam bo'ladi, to'g'rimi? Hmm. Buni 0 ga teng deysiz.
A kvadrat minus 41 teng 0 bo'lish kerak ekan. Bu yerda a kvadrat teng ekan 41 ga. Tushunarli? A teng 41 ga bo'lganda bizda bu minimumga erishar ekan. Ildos 41 ga da. Ha, ildos 41 ga. Olib qo'ysa javob kelib chiqadi. Keyin savolda a b teng 15 deb bergan, shunda 18 degan javob chiqadi. Tushunarli, shunaqa ishlanadi. Agar butun son desa, butun sonlarni ishlab qo'yadi. Lekin men haqiqiysini ko'rmadim hali. Unaqa bolalarni qiynab qo'yadi. Bu chunki 3-chi darajali misolga o'tib ketib qoladi-da u. Ustoz, bitta savol bersam aylaman. Bo'ladi. Nega osonroq? Men uchun qiynayapti demani? Yo'q, menga ham oson emas misollar. Eshitaman. 83.4 83.4 ko'paytirilgan 0.625 Aha. Minus 3.34 ko'paygan 2.5 Ha. Minus 8.34 ko'paygan 3.175 Mana shuni soddalashtiring deya. Ko'paytirib nima oxiri? Ha? Ko'paygan 3.175 Aha. Mana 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 bu bir xil turibdi. To'g'rimi? Faqat mana qarang, mana 83.4 ko'paytirib 0.625 deyman, ayro deyman. 83.4 deyman-da bitta buni surdim. Mana buni mana surib yuboraman 375 dan. Tushunarli? Ha. Mana buni 10 ga ko'paytirib, buni 10 ga bo'lib yubordim, shu narsa o'zgar. 83.4 ni tashqariga olsangiz Mamalar ayrilganda nechta qoladi? Yer 0.50mi? Ha, 0.25 qoladi. 0.25. Ana endi 0.25 turibdi-ku. Buni siz vergulni Mametga qo'yasiz-da, bitta surib, mamani bitta orqaga olasiz. 8.34 dan 3.34 ayirsangiz 5 ko'paytirib 2.5 bo'lib qoladi. 12.5 bo'ladi bu. Ha, tushunarli. Aha. Ildiz ostida. Aha. X 4-chi darajada minus 4x kvadrat plus 9. X 4-chi darajada. Aha. Minus 4x kvadrat. Ha. Plus 9 a kvadrat. Aha. Ildiz yopamiz. Teng. X kvadrat plus 2x minus 3a. Ha. Ani barcha qiymatlarini toping. Ushbu yildiz 3 ta yildiz bo'lish kerak, deymi? Ha, chunda. Ani qanday to'g'ri keladi? Uni kvadrat qoshirishdan boshqa holat menga tepmayapti hozir. Aniyat ko'rsatsangiz, o'shani aniq top bo'lsak. Yo, hozir kvadratga oshirish kerak-da, avval. Mana kvadrat o'zidan pariz bilan aniq top qoladi demoqchi-da. Endi kvadratga oshirsa, mana nima chiqadi? X to'rtdan chiqsa, plus 4x kvadrat chiqadi, plus 9a kvadrat chiqadi va Yo, ko'p narsa o'zgaradi lekin. 2 deyman, yo'q, masalan, 2x ko'p. Minus 3ax kvadrat va minus 6ax bo'lib qoladi mana. Ma'nolari teng bo'lsa, ma'nolari 0 ga tenglash kerak bo'lib qoladi, adashmasam. Lekin bu yerda 3 deymiz emas, 4 deymiz hali hozir. Buni ham bir o'ylash kerak ekan. Ha, o'ylash kerak ekan mana. Ustoz, bir savol bor. Yo, qisqarib ketadi-yu ustoz. Xlikda 2 birlik balandlikda yotuvchi Mana bu yo'lga o'tganimizdan keyin qisqarib ketadi. Mana buni 0 ga tenglash kerak bo'yaptida. Buni 0 ga tenglasam 4x ko'p minus 6a x kvadrat minus 12a x teng 0 ekan. X tashqariga olsam 4x kvadrat minus 6a x minus 12a bo'lar ekan teng 0. Mana bunda bitta ildiz chiqadi. Mana diskriminant 0 dan katta bo'lish kerak ekan. 36 plus
4 ko'paytiru 16 16 ni 12 ga ko'paytmam. Minuslarim to'g'ri bo'ldimi? Hozir 1 minut. AX hozir 1 minut mana to'g'rilab oling. Bu bilan bu minus bo'ladi. Bu bilan bu plus bo'ladi. Hozir bu bilan mana plus bo'lish kerak. Bu bu plus bo'ldi. Bu bilan bu 3 AX minus bo'ladi. Va bu ham minus bo'ladi. Shunda plus minus adashman. Xullas, xo'p, 16 ni 12 ga ko'paytirsam 136 a kvadrat. Xo'p, 16 ni 12 ga ko'paytirsam 192 mi? Plus 192 a katta 0 bo'lish kerak. Ana tashqariga olsam 36 tani tashqariga olsa bo'ladimi? 36 192. 7 ga ko'payt, 6 ga ko'paytirsam 4 kelyapti. Demak, hop, 4 ga bo'lib olsam 4 ga bo'lib olsam 9a kvadrat plus 4 ga bo'linsa bu 58 mi? 48 mi? 48 a. Katta 0 dan bo'lish kerak. Bu yerda a ni tashqariga olsam 9a plus 48 katta 0 bo'lish kerak. Buning uchun A emas 0 bilan minus minus 48 taqsim 9 dan 0 gacha ekan. Shuni mana mana shu holatda 3 ta yechimga ega bo'larkan. Agar arifmetikasida adashmagan bo'lsa. Arifmetikasini tekshirib qo'yasiz, adashib qo'ygan bo'lishi mumkin. Ayniyatdan foydalandingizmi? Ha, mana buni kvadrat bosirdim-da mundoq. Lekin mana ildizni ichida minus 4x kvadratku, a kvadratga oshirsa bu yog'i 4x kvadrat bo'lib. O'shani adashtirdilar-da. Shu yerda adashtirdim shekilli. Xullas, shunaqa ishlamsa kerak. Keyingi esa bormi endi? Hozir savol bo'ladi. Bu yog'i olib o'tganda o'sha 8x kvadrat bola shu. Lekin tushundingizmi qanaqa ishlanadi sana? Ya'ni 4x kvadrat bo'lib o'tganda oshadi mana 8 x kvadrat bo'lib raqamlar o'zgaradi aslida. Hop, keyingisi. Aha. Tekislikdan ikki birlik balandlikda yotuvchi nuqtadan aha. Tekislikka 30 graduslik burchak ostida ikkita og'mi o'tkazilgan bo'lib, ularning proyeksiyalari 120 graduslik burchak tashkil qiladi. Aha. Proyektalari 120 gradus, ha? Ha. Og'malarning tekislikdagi uchlari orasidagi masofa. Ha, mana qarang, Mamat 30 gradus topdi, Mamet ham 30 gradus topdi. Tushundingizmi mana? Buni boshqacha chizaman, yaxshi ko'rinish uchun. Ha, mana bundoq turibdi mana. 2 birlikda Mametga bundoq tushdi. Va Mametga bundoq tushdi. Bizada bundoq beryapti mana 90 gradus, Mamet 90 gradus. Mamet 120 gradus deb beryapti. Mamet 90 gradus, Mamet 30 gradus, o'tam 30 gradus, Mamet 2 deb beryapti. Mamet 60 bo'ladi, o'tam 60 bo'ladi. Tushunarlimi? Mamet 62 ga teng bo'lsa, 62 ga teng bo'lsa, demak Mametimiz nechiga teng bo'ladi? 2 taqsim ildiz osti 3 ga. 2 taqsim ildiz osti 3 ga. Bizadan proyeksiyalar oxirini so'rayotdim, 2 ga teng bo'ladi. Kosinuslar teng emas yoki teng yonligichi bo'lsa edi, 120 gradus bo'lsa ildiz osti 3 ga katta bo'ladi. Eshitaman. 2 plus. Aha. 10 plus 30. Buni ishlab berdim. 1200 necha edi? 42. 1342. 1342. Buni tushuntirib berdim. Mana n kub plus 1. N kub plus 1. Plus n. N kub plus n. N kub plus n formulada turibdi. N o'rniga 1 qo'ysangiz 2 bo'ladi. N o'rniga 2 qo'ysangiz 10 bo'ladi. 3 qo'ysangiz 30. Masalan, mana n teng bo'ladi, mana bu yerda 11. Ha, bo'ldi, tushunarli.
Anamcha tugatsin bo'ladi. Ha, siz aka oxiriga seting. Shu bilan tugatamiz. A qo'shilgan 2b. A? Nima deysiz? A plus. Aha. 2b. Aha. Plus. Aha. Minus 3d. Aha. 28. Son hammasin 28 derajam necha? 12 mi? 12. Aha. 12. Nima so'ragan? A'ning 60 derajasi. Aha. A 6, B 3. Aha. C D kvadrat. Mana qami? Oldidagi koeffitsiyentni so'rayapti bizdan, to'g'rimi? Aha. Ha, demak, har doim mana bu qavsi darajasi 12 faktorialda turadi har doim. Endi mamalarga bo'laman. 6 faktorial, 3 faktorial, ko'paytiruv 1 faktorial, ko'paytiruv 2 faktorial. Mana darajalarni faktorialiga bo'laman. Bu teng chiqadi. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Taqsim 3 faktorial 6, ko'paytiruv 2. Mana buni bu ketadi. Demak, bu 7, 8, 9, 10, 11 ekan. Endi b ni kubiga oshgandan keyin 2 ni kubiga ham oshadi. 8 bo'ladi bu. Qara. A ni darajasi 1 bo'lgan uchun hech narsaga o'zgarmaydi. D ni kubiga d kvadratga oshgandan keyin d ni oldidagi son ham kvadratga oshadi 2 mana 9. Bo'l, mana shuni hisoblash kerak bo'ladi javob. To'z bu DTM savolda tushgan, ha? DTMda tushgan, ha. Rahmat. Rahmat. Offline darslarda nimadan o'tyapsiz? Nimada? Tushunmadim. Offline darsda 11da bo'ladigan darsda. Ha, offline'da test tahlilini qilib beraman. Shu bolalardan savol chiqadi, tahlilini qilamiz. Uyiga test ishlashga berib yuborgan bo'laman. O'sha test tahlilini ko'ramiz. Undan keyin yana orada savol chiqsa test ko'ramiz. Keyin yana test beraman o'zim bo'tdi. O'sha testda shu yerda 1 yarim soat ishlashadi, tahlil qilinadi, ketiladi. Ertaga borsak bo'ladimi? Bemalol. Kim kelsa, xush kelibsizlar deymiz. Xo'p, xo'p. To'g'ri, bitta maslahat test kerak. Xo'p. Ana boshida matnga ozgina qiynalganim uchun tashlab ketdim-da. Xo'p. Hozir 11-inchida imtihonim. Hozir savollar oson tushyapti, to'g'rimi? O'shaning uchun 30 ta yechish niyatim bor-da. Matndan o'rgansam ulguramanmi hozir? Ulgurmaysiz. Chunki mohiyatan tushunish kerak-da, misolni shart o'zgarib qoldi-da, siz hozir bu yodinglarni yetib chiqqaningiz bilan ertaga shart sal o'zgaradi. Mohiyatiga tushunmagansiz, sharti o'zgarganda nimani so'rayotganini ham tushunmay qoladi. Harakat qiling, xudodan, lekin o'sha kech. Bir oy oldin bo'lsa ham harakat qilsa bo'lardi. Rahmat. Lekin harakat qilsa bo'ladi, bemalol 20 tadan oshirsa bo'ladi, bemalol. Menda hozir stereometriya shunaqada stereometriya o'rganmadim-da. Endi foydasi yo'q, qaramang, faqat tushayotgan testlarni ko'ring, DTM 2009 dan variant eching, kuniga 3 ta, 4 ta, shu sizni balingizni ko'tarib beradi, boshqachasiga ko'tara olmaysiz. O'zi hozir yetkazishning iloji yo'q, 3 tadan stereometriya tushyapti ekan, 20 ta qilishga harakat qilish kerak-da, to'g'rimi endi? Endi taxmin chiqishi mumkin, bir xil misollar oddiy stereometriya bo'lgan bilan logikasi bo'lishi mumkin, o'shaning uchun endi bilmayman nima tushishini. O'shaning uchun faqatgina hozir maslahat beradigan mavzu o'rganish kerak emas. DTM 2019 dan kuniga nechta test yechsa shuncha yetish kerak. 5 ta yechadimi, 6 ta yechadimi, 10 ta yechadimi? Qancha ko'p yetsa shu foyda beradi ertaga. To'q hozir ham bir 5 tacha ko'rdingiz-da matn o'zi bitta tushadimi yoki ikkita? Matnli masala bitta tushadi. Ha, bitta tushsa. Endi har xil bolalardan olingan-ku savol, o'shaning uchun har xil bo'lgan. Ko'p bo'lgan. Bu bitta bolani savol emasdi. Hop, demak, xato kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Ko'rib tursizlar, ko'zim qizarib ketgan, ya'ni uyqularim ayib ketdi. Ertalab vaqtli 6 da turib, 7 da uydan chiqib ketishim kerak. Shu bilan kechqurun
8 uyda kelaman. Darsimiz yana uyqusizlik ozgina qiynasa kerak. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar. Oxirli tugatamiz chunki ba'zi savollaringizga javob bera olmagan bo'lsam, bilib bilmay noto'g'ri o'rgatib qo'ygan bo'lsam, noto'g'ri gapirib, noto'g'ri yozib qo'ygan bo'lsam, xato deb qabul qilasizlar insonligimizdan. Darsimiz yoqib, manfaat topib o'tkazgan umringizlarga, vaqtingizlarga, megabayt zirayna hamma narsalarga achinmasdan foyda oldim degan xulosaga kelgan bo'lsanglar, bilinglarki, Alloh darsimizni o'ziga maqbul qilgan, o'zini rahmatini yog'dirgandan bo'lsa, hammamizga ushbu ishlarda amalimizni manfaatli qilsin. Sizlarni ishlaringizni Alloh o'zi qo'llasin, imtihonni qalbingizni ochsin, olgan bilimingizni barakali qilsin. Va bizani ham xolisona qilayotgan xizmatlarimizni o'zi dargohida qabul qilsin. Kibrdan riyoga uchib qolishimizni o'zi asrasin. Muhimi hammamizni to'g'ri yo'ldan hech qachon adashtirmasin. Bir-birimizni mana shunaqa nima deydi? Samimiy, ilmiy hurmat qilish yo'lida davom etishimizni Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Sog' bo'linglar. Imtihonga kiradiganlarga omad. Alloh yuzinglarni yorug' qilsin, olgan mehnatinglarni, shuncha olgan bilimlaringni ertaga yuzaga chiqishda o'zi madadkor bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertaga Xudo xolisa nasib qilsa ko'rishguncha. Assalomu alaykum va rahmatullohu va barakotuh. Rahmat. Sizga rozi bo'ling, ustoz, rahmat katta. Salomat bo'linglar. Shu, skinshot deb turishim.